assalomu alaykum welcome to my channel dears. kanalimga ge xush kelibsiz agar siz ingliz tilidagi zamonlarni mustahkam o'zlashtirishni xohlasangiz va hali hech qayerda aytilmagan faktlar bilan tanishni xohlasangiz videoni oxirigacha tomosha qiling <laughs> barchamiz ingliz tilini o'rganayotganimizda aynan zamonlar mavzusida qiynalamiz va chalkashamiz chunki ingliz tilidagi zamonlar o'zbek tilidagi zamonlardan juda katta farq qiladi bu hech kimga sir emas ushbu video darslar to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti siz u yerda o'zingiz sevgan barcha turdagi kitoblarni topishingiz mumkin eng muhimi esa ushbu nashriyot o'zining sifati bilan ajralib turadi ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va video darsimizni boshladik azizlar uh, ingliz tilida nechta zamon bor deb o'ylaysiz albatta men bu savolni doim yangi o'quvchi olganimda ushbu o'quvchiga berib ko'raman va o'quvchilar doim menga har xil raqamlarni aytishadi keling mantiqan o'ylab ko'ramiz o'zbek tilida nechta zamon bor ha o'zbek tilida atigi uchta zamon bor o'tgan zamon hozirgi zamon va keyingi zamon nega endi ingliz tilida yoki boshqa qandaydir bir tilda bunday ya'ni zamonlar soni ko'proq bo'lishi kerak albatta ko'p emas har bir tilda ham atigi uchtagina zamon bor o'tgan zamon hozirgi zamon va kelasi zamon nega endi ingliz tilida maktabda o'qiganimizda bizga o'n ikkita yigirma oltita sakkizta yana nechtadir zamonlar bor deb o'rgatishadi buning sababi ingliz tilidagi zamonlar nomida strukturalar nomida Uh, tens ya'ni zamon so'zi bor shuning uchun bizga maktabda o'qituvchilarimiz ya'ni osonroq tushunishimiz uchun qanchadir uh, raqamlar bilan shuncha zamon bor deb o'rgatishadi lekin keling uh, biz ularni zamon emas balki struktura deb eslab qolamiz demak bizda uchta zamon bor ekan past present and future ya'ni past o'tgan zamon present hozirgi zamon future kelasi zamon endi ingliz tilida ya'ni zamonlarni yaxshiroq tushunish uchun ikkita muhim narsani eslab qolish va ularni juda ham yaxshi tushunib olish shart birinchisi bu aspekts deyiladi ya'ni bularga misol qilib simple continuous perfect perfect continuous lar kiradi ya'ni to'rttagina aspek. aspekt boshqa aspekt yo'q va yana bir eng muhim narsa zamonlarni to'g'ri qo'llash to'g'ri tushunishdagi eng muhim narsalardan biri bu yordamchi fe'llar Xo'p, yana bir savol sizga izohlarda yozib qoldiring ya'ni javobni eshitishdan oldin bu savolga javobni izohlarda yozib qoldiring albatta nima deb o'ylaysiz ingliz tilida nechta işte yordamchi fe'l bor okay ana endi javobni eshting. ingliz tilida atiga 5 tagina yordamchi fe'l bor ular esa zamonlarni o'sha zamonlardagi to'g'ri strukturalarni yasashga yasashda bizga yordam berishadi Xo'p, ular qaysilar ingliz tilida yordamchi fe'llar 5 ta ekan birinchisi to do ikkinchisi to be uchinchisi to have va to'rtinchisi will will so'zi ya'ni u hech qanday tarjimaga ega emas will va oxirgisi modal fe'llar uh, modal fe'llarni bilasiz can could may shoul va hokazo ular haqida ham uh, alohida mavzu tayyorlanmoqda va uh, o'sha yerda o'qiymiz hozir uh, qisqacha bugun esa biz ushbu beshta yordamchi fe'ldan uchtasini ko'rib chiqamiz to do to be and to have boya sizlarga aspektlar haqida gapirgandim nima ular ular aspektlar to'rtta ta'kidlab o'tdim va ularni biz zamonning aynan qaysi qismida va qay tariqa ish harakati bajarilganligini ifodalash uchun ishlatamiz va aynan bizda yordamchi fe'llarimiz bunda yordam berishadi ya'ni to do yardımcı fiilini uh, biz simple aspect'te de ishlatamiz. To be yardımcı fiilini esa continuous uh, aspect'de ishlatamiz. to have yordamchi uh, fe'lini esa biz uh, perfect va perfect continuus uh, aspektlarida ishlatamiz keling ana endi ushbu yordamchi fe'llarni olmoshlarga moslab ya'ni aynan qaysi olmoshga ya'ni ega hmm, vazifasida keladi-ku olmoshlar uh, ularga qaysi biri qay tariqa ishlatilishini ko'rib chiqamiz demak birinchisi to do uh, yordamchi mm, fe'li edi to do ning hozirgi zamonda ikkitagina shakli bor do and does. bilasiz to do fe'li aslida ya'ni mustaqil fe'l bo'lib kelganda gapda uh, u qilmoq deb tarjima qilinadi de. misol uchun uh, i do my homework every day i do yoga every day bu yerda uh, do yoga ya'ni um, yoga bajarmoq yoga bilan shug'ullanmoq ma'nosi kelmoqda uh, va do fe'li ay bo'lganligi uchun do shakli ishlatildi agar biz masalan shi olmoshini ishlatadigan bo'lsak to do yordamchi fe'lining uh, das shaklini ishlatamiz masalan she does her homework every day u o'zining uyga vazifasini har kuni bajaradi she does Ani endi uh, olmoshlarni eslab olaylik I bu men ekan you sen he u o'g'il bola uchun she u qiz bola uchun it u jonsiz narsa yoki hayvonlar uchun ishlatamiz we biz bizlar uh, you sizlar ya'ni ko'plik ma'nosida va they uh, ular Ani endi e'tibor bering to do yordamchi fe'lini uh, ajratib chiqamiz i uchun do ishlatamiz you uchun ham do ni ishlatamiz lekin he she it uchun ya'ni bular uchinchi shaxs birlikda bo'lganligi uchun ularga does ishlatamiz does uchinchi shaxs birlikda we uchun ham do you ko'plikdagi shakli uchun ham do uh, they uchun ham do ishlatamiz demak mana shu tariqa biz gaplarni tuzishimiz mumkin ana endi keling Xo'p, agar to-do fe'li qilmoq tarjimasiga ega bo'lsa unda uni qanday qilib biz yordamchi fe'l yoki asosiy fe'lligini aniqlashtirib olamiz agar to-do fe'li gapda mustaqil fe'l tariqasida kelayotgan bo'lsa siz uni tarjima qilasiz misol uchun mana bu gapga e'tibor bering I usually do my homework id In the evening. men odatda uh, uyga vazifamni kechqurun uh, ya'ni kechki payt soat 8 da bajaraman ya'ni bu yerda uyga vazifani bajarmoq uyga vazifani qilmoq tarjimasida kelmoqda lekin agar biz uh, to todo fe'lini yordamchi fe'l sifatida ishlatayotgan bo'lsak unda u hech qanday tarjimaga ega bo'lmaydi va eslab qoling to do fe'li yordamchi fe'l sifatida faqatgina so'roq va inkor gaplarda keladi ya'ni darak gapda u keladigan bo'lsa u ya'ni o'zini ma'nosiga ega bo'lib qoladi i do something like i do my oo bu yerda qilmoq uh, ma'nosida kelyapti do does ya'ni to do fe'li yordamchi fe'li yordamchi fe'l bo'lib kelganda siz uni faqat so'roq va inkor gaplarda ishlatasiz eslab qoling uh, yana bir misolga diqqatingizni qaratishni xohlardim i usually go to work at o'clock men odatda ishga soat sakkizda boraman uh, ya'ni Uh, bu yerda go fe'li ishlatilyapti go hech qanday yordamchi fe'l emas u mustaqil fe'l u doim bormoq ma'nosida uh, keladi lekin aynan mana shu gapni biz inkor yoki so'roq gap shaklida tuzadigan bo'lsak bizga aynan to do fe'li uh, yordamga keladi misol uchun siz odatda ishga um, nechida borasiz deb so'ramoqchi bo'lsangiz what time do you usually go to work deb so'raysiz inkor gap tuzmoqchi bo'lsangiz ya'ni masalan men odatda uh, ishga soat sakkizda bormayman ba'zida to'qqizda boraman demoqchi bo'lsangiz i don't usually go to work at 8 o'clock sometimes i go to work at 9 dip i ching is munkun it Ah, uh, sorok gapamazde. to do fila uh, do you usually go to work yani what time do you usually go to work shakleda is Inkor in bolsa i don't usually go to work at 8 o'clock dip is yani uh, bu uh, to do fila present simple uh, zamonida uh, ishlatilar ekan ya'ni present hozirgi zamon shakli uni uh, kelasi va o'tgan zamon shakllari ham bor uh, bularni hali o'tmayapmiz kelasi darslarda o'tamiz hozircha faqat shu uh, uh, to do doning uh, uh, hozirgi zamon shakli ya'ni i you, we, they uchun do he, she, it uchun esa das shakllarini uh, eslab qoling va uh, yana bir narsa uh, faqatgina so'roq va inkor gaplarda biz uni yordamchi fe'l sifatida ishlatishimizni -şi, ham esdan chiqarmang keyingi fe'lga o'tamiz keyingi fe'limiz bizda to be yordamchi fe'li u aslida ya'ni mustaqil fe'l bo'lib keladigan bo'lsa bo'lmoq ma'nosiga ega ya'ni bo'lmoq deb tarjima qilamiz misol uchun i am a student men talabaman i am ya'ni men bo'lmoq student Uh, ya'ni men studentman deb tarjima qilishimiz uh, mumkin lekin u uh, ham yordamchi fe'l bo'lib kelganda hech qanday tarjimaga ega bo'lmaydi va uning hozirgi zamonda uchta shakli bor birinchisi m ikkinchisi s va uchinchisi r nega uchta chunki olmoshlarga moslashtirilgan shaklda tuzilgan I olmosh uchun ya'ni men I olmoshi uchun biz uning m shaklini ishlatamiz va bu shakl boshqa hech qaysi olmoshga ishlatilmaydi faqatgina I uchun ishlatamiz va hozirgi zamonda hozirgi zamondagi shakllar haqida gaplashyapmiz esdan chiqmasin va you we they shakllari uchun ya'ni ular ko'plikni ifodalaganligi uchun um, biz are shaklini ishlatamiz he she it ya'ni uchinchi shaxs birlikdagi olmoshlar uchun izni ishlatamiz va bular barchasi uh, fe'lga ya'ni asosiy fe'limizga ing qo'shilgan va objekt to'ldiruvchi gapning boshqa bo'laklari uh, qo'shilgan tarzda uh, gaplar tuziladi misol uchun mana bu gapga e'tibor bering i am reading a great book these days men shu kunlarda ajoyib kitob o'qiyapman what are you doing nima qilyapsan i am not listening to you men seni eshitmayapman e'tibor bersangiz bu yerda biz uchala gapni uchala gap turini uh, birdaniga ko'rdik ya'ni uh, darak inkor va so'roq uh, do fe'lidan farqli o'laroq uh, to be uh, fe'li uh, yordamchi fe'l sifatida uh, darak gapda ham so'roq gapda ham inkor gapda ham keladi mana misolni ko'rdingiz i am reading a great book these days what are you doing i am not listening to you ya'ni biz darak gap yasaganimizda subject ya'ni i we he she it bo'lishi mumkin ya'ni bu olmoshlar bo'lishi mumkin yoki biror bir insonning ismi bo'lishi mumkin aziz Uh, leyla yana kimdir Jane, George, kimdir uh, bu subject, ya'ni gapning egasi sifatida keladi biz hozircha olmoshlarni ishlatib turibmiz uh, va bundan keyin biz yordamchi fe'limiz to be ning o'sha olmoshga yoki shaxsga mos shaklini uh, ishlatamiz masalan birinchi misolimizda bu i ga m ishlatildi keyini esa o'sha ma'no tashuvchi ya'ni mustaqil bir gapimizdagi ma'noni anglatuvchi fe'limizga biz ing yuklamasini qo'shishimiz shart ya'ni nimaga qo'shyapmiz chunki bu present a, continuous zamonda. biz boya kelishdik to be yordamchi fe'li continuous aspektlarida ishlatiladi u nafaqat continuous aspektlarida ishlatiladi balki uh, passive voice ya'ni majhul nisbati ham ishlatiladi u biroz qiyinroq ya'ni yaxshigina qiyinroq mavzu shuning uh, uchun u mavzuni keyinroq o'rganamiz hozircha shu uh, continuous uh, aspektida uh, to be fe'li qanday uh, ishlatilishini yaxshilab tushunib oling xo'sh asosiy fe'lga ayinji qo'shib bo'lganimizdan keyin biz to'ldiruvchi yoki o'sha gapning boshqa bo'laklarini ishlatishimiz va gapimizga nuqta qo'yishimiz mumkin so'roq gap tuzayotganimizda esa mana shu to be yordamchi fe'li va olmoshning ya'ni eganing o'rni almashadi misol uchun mana bu gapda menda what so'roq so'zi avval kelgan chunki bu yerda uh, nima qilyapsan degan savol tuzilgan va uh, bundan so'ng albatta men to be fe'lini oldinga chiqardim ya'ni olmosh bilan to tubining yeri almashdi what are you doing va uh, asosiy felimga uh, ma'no tashuvchi mustaqil felimga ing qo'shimchasini qo'shdim what are you doing nima qilyapsan ko'ryapsizmi birinchi gapda ham o'qiyapman ikkinchi gapda ham qilyapsan uchinchi gapimizga e'tibor bersangiz i am not listening to you uh, seni eshitmayapman ya'ni present continuous zamonining asosiy ma'nosi ya'ni uh, biz present simple ni ham hozirgi zamon deymiz uh, present continuous ni ham hozirgi zamon deymiz lekin ularning farqi juda katta present um, simple da biz boya uh, gap ko'rdik um, I go to work at 8 o'clock edi ya'ni men har kuni soat 8 sakkizda uh, ishga boraman ya'ni bu ish harakati takrorlanib takrorlanib uh, turadi lekin mana bu gaplarda esa ya'ni uh, to be fe'li va ing qo'shilgan shakllarda continuous aspektida esa hozirgi uh, zamonning aynan hozir gapirilayotgan vaqtida qismida ish harakati -e uh, bajarilayotganligini biz uh, tushunib uh, olyapmiz uh, ya'ni uh, oxirgi gapimizga e'tibor bering i am not listening to you men seni eshitmayapman bu yerda gapimiz inkor gap bo'lganligi sababli biz am uh, to be ning am shakliga not yuklamasini qo'shdik chunki u inkorni bildiradi not bu inkorni bildiruvchi uh, yuklama lekin asosiy fe'limiz hali ham o'z joyida turibdi ya'ni biz unga ing qo'shyapmiz va gapning uh, boshqa bo'laklari to'ldiruvchilarini qo'shib ketyapmiz i am not listening to you men seni yapman, ya'ni qachon aynan hozir o'ylaymanki bu ham tushunarli bo'ldi ana endi esa to have yordamchi fe'liga o'tamiz barcha biladi to have ni biz bog'chadan menimcha yodlashsa kerak ega bo'lmoq menda bor deb tarjima qilamiz ha Uh, bu fe'l agar uh, asosiy fe'l bo'lib ya'ni ma'no tashuvchi fe'l bo'lib mustaqil tarzda gapda kelsa uh, ega bo'lmoq deb tarjima qilamiz misol uchun i have a book meni kitobim bor men kitobga ki egaman lekin to have fe'li uh, yordamchi fe'l mm, sifatida uh, keladigan bo'lsa gapimizda u uh, ham hech qanday tarjimaga ega bo'lmaydi ya'ni umumiy qoida shuki yordamchi fe'llar uh, umuman hech qachon tarjima qilinmaydi gapda faqatgina mustaqil fe'l u uh, har uh, qanday shaklda bo'lishi mumkin aynan o'sha tarjima qilinadi azizlar bunga diqqat qiling va to have yordamchi fe'li perfect va perfect continuous um, zamonlarida endi tens so'zi borligi uchun zamon deb turamiz um, strukturalarida ishlatiladi misol tariqasida misol uchun i've been i have been to italy men italiyada bo'lganman e'tibor bering xuddi to be uh, yordamchi fe'liga o'xshab to have fe'li ham ham darak ham inkor ham so'roq uh, gaplarda ishlatiladi faqatgina uh, to do uh, fe'li faqat so'roq va inkor gaplarda um, ishlatiladi demak i've been to italy I've, i have been to italy bu men italiyada bo'lganman va bu yerdagi faqat beni to be fe'lining bein uchinchi shakli uh, tarjima qilinyapti va uh, perfect zamonlarida umuman olganda uh, gap qanday yasaladi gap to have fe'li yordamchi fe'li va fe'lning uchinchi shakli uh, ishlatilgan holda tuziladi uh, demak i've been to italy bu darak gap edi inkor shaklda mana shu havega uh, biz not qo'shimchasini uh, qo'shamiz i haven't been i have not been to spain men ispaniyada bo'lmaganman i haven't been to spain i have not been to spain uh, so'roq gaplarda esa uh, have yordamchi fe'li egadan oldinga chiqadi misol uchun siz Shvitsariyada bo'lganmisiz have you been to switzerland have you been to switzerland siz Shvitsariyada bo'lganmisiz va bu yerda ham albatta have ni tarjima qilmadik faqatgina uh, to tubi uh, fe'li tarjima qilindi umumiy uh, qoidani eslab qoldingiz deb umid qilaman yana bir bor takrorlab o'taman uh, umuman olganda ingliz tilida uh, fe'llar uh, avvalambor ikkiga ajratiladi uh, bu yordamchi va mustaqil fe'llar mustaqil fe'llar doim gapda tarjima qiladi qilinadi uh, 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 va ularning shakllari bor birinchi fe'l ikkinchi fe'l uchinchi fe'l ing qo'shilgan fe'l to infinitiv va hokazo ular haqida so'ng uh, birozdan so'ng gaplashamiz ya'ni keyingi uh, adashmasam to'rtinchi yoki uchinchi uh, videoyimizda video darsimizda gaplashamiz hozir um, esa eng muhimi eslab qolishingiz kerak bo'lgan narsa fe'llarni ikkiga ajratib olamiz asosiy va yordamchi asosiy fe'llar doim tarjimaga ega yordamchi fe'llar esa hech qachon tarjima qilinmaydi balki ular ish harakati zamonning aynan qaysi qismida qay tariqa bajarilganligini bizga aniqroq yetkazib beradi yordamchi fe'llarimiz ingliz tilida atiga 5 tagida to do to be to have well and model verbs. ya'ni modal fe'llari uh, va bugungi videoymizda biz yana aspektlar haqida ham gaplashdik uh, aspektlar uh, ingliz tilida to'rttagina uh, ya'ni simple continuous, perfect and perfect continuous. Uh, bular ham o'sha yordamchi fe'llar bilan birgalikda uh, ish harakati qaysi zamonning aynan qaysi qismida qay tariqa bajarilganligini uh, aniqroq tushuntirib beradi va to do yordamchi fe'lini biz simple aspektlarda ishlatamiz to be yordamchi fe'lini continuous aspektlarda ishlatamiz to have yordamchi fe'lini perfect va perfekt continuus uh, aspektlarida ishlatamiz mm, to be fe'li ham perfect continuous aspektida ishlatiladi ya'ni umuman the present perfect continuous tense bo'ladigan bo'lsa yoki the past perfect continuous tense, the future perfect continuous tense bo'ladigan bo'lsa u yerda albatta have va to be yordamchi fe'llari bo'ladi azizlar azizlar o'ylaymanki dars davomida o'zingizga kerakli bo'lgan qaydlarni yozib bordingiz daftaringizga yozmagan bo'lsangiz videoni boshqatdan ko'rib ularni yozib olishingizni maslahat beraman chunki esdan chiqib qolishi mumkin yoki hozir bu mavzuni ketma ket ya'ni qoidalarini yozib olsangiz ularga moslab gaplar tuzishingiz osonroq bo'ladi va juda ham xohlardimki gaplar tuzib izohlarda yozib qoldiring men yozgan gaplaringizni tuzatib u yerda qanday to'g'ri shaklda yozilishini yazılışı yozilishi kerakligini yozib qoldiraman umuman uyalmang hammamiz bu yerda o'rganyapmiz ya'ni meni kanalimda kimdir kimdirni ustidan kulishi yoki sharmanda qilishi yoki qanaqadir kamchiliklarini kesatib gapirishi mumkin emas bu yerda hamma o'quvchi men o'qituvchi demak barcha o'quvchilarim darsni o'rganganlaridan keyin albatta uni yaxshi o'zlashtirganliklarini menga ko'rsatishlari kerak videoni ko'rdingizmi albatta izohlarda yozib qoldiring gaplar tuzing nimani tushunmadingiz qanday savollar tug'ildi balkim biror joyini tez o'tib ketgandirman albatta buni izohlarda sizga batafsil tushuntiraman yoki yana alohida ushbu mavzuga tegishli alohida video ham tayyorlab tushuntiraman eng muhimi uyalmang ya'ni siz haligacha ingliz tilini o'rganayotganingizning eng in katta sababi bu uyalganingiz o'rgangan narsalaringizni tajribada ya'ni amaliyotda ko'rsatmaganingiz bu eng katta xato nimadir o'rgandingizmi darhol uni qo'llab ko'ring ya'ni masalan hozir biz ingliz tilidagi yordamchi fe'llarni o'rgandik qisman zamonlarni ham ko'rib ketdik Uh, va siz aynan mana shu tushunganlaringizdan kelib chiqib gaplar yozishga harakat qilishingiz shart gaplarni yozgandan keyin uni gapirib ko'rishga harakat qilishingiz shart ana o'shandagina siz yaqin kunlarda yaqin oylarda uh, gapirishni boshlab to'g'ri gapirishni boshlab xatosiz gapirishni boshlab ingliz tilini o'rganib olasiz agar yozmasangiz gapirmasangiz ya'ni uh, practice uh, tajriba um, amaliyotda qo'llamasangiz uh, shunaqa yuraverasiz shu bilan ushbu video darsimni yakunlamoqchiman uh, va video tugashidan oldin uh, akadem nashr nashriyotiga o'z minnatdorligimni uh, bildirmoqchiman ushbu uh, video darslar ya'ni zamonlarga oid ingliz tilidagi zamonlar video darsliklari to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va azizlar aytgancha agar siz akademi nashr nashriyotidan biron bir kitob kitoblar xarid uh, qilayotgan uh, bo'lsangiz ze muallima yigirma mana bu uh, promokodini aytadigan bo'lsangiz ular sizga chegirma qilib berishadi ko'rishguncha xayr bo'lmasa albatta izohlarda yozib qoldiring nimani tushundingiz nimani tushunmadingiz Ə, qanday savollar tug'ildi va nechta gap tuzdingiz qanday gaplar albatta ularni yozib qoldiring agar kanalimda yangi bo'lsangiz birinchi marta bu videoni ko'rib turgan bo'lsangiz tugmasi mana shu yerda va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishni unutmang chunki qo'ng'iroqcha bu sizga yangi video qo'yilganligi haqida xabar beradi ko'rishguncha omon bo'ling good bye hamma hammaga assalomu alaykum kanalimga -ge xush kelibsiz bugungi videomizda biz sizlar bilan ingliz tilidagi zamonlarni o'rganamiz azizlar ushbu video ingliz tilida zamonlar video darsliklar turkumining ikkinchi videosi agar siz birinchi videoni ko'rmagan bo'lsangiz albatta avval u videoni ko'rib keyin bu videoga qaytishingizni maslahat beraman chunki ingliz tilida hamma barcha mavzular ayniqsa zamonlar mavzusi juda ham uzviy bog'liq agar siz bir mavzu mavzuni ya'ni avvalgi mavzuni yaxshi tushunmasangiz keyingilarini o'rganishning foydasi yo'q chunki ularda ham baribir hech narsani tushunmaysiz va mavzular borgan sari qiyinlashib qiyinlashib ketaveradi shuning uchun playlistga kiramiz english chances playlistini topib u yerdan birinchi videoni tomosha qilib keyin ikkinchisiga o'tamiz <laughs> videoyimiz avvalida ta'kidlab o'tishim joizki azizlar ushbu ingliz tilida zamonlar video darsliklari to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti ushbu nashriyotda siz o'zingiz sevgan barcha kitoblarni eng yaxshi sifatda topishingiz mumkin azizlar va ularda uh, onlayn xarid va uyga yetkazib berish xizmati uh, mavjud azizlar va aynan meni videolarimni tomosha qiladigan mening obunachilarimga uh, ularda chegirmalar bor faqatgina kitob xarid qilayotganingizda the muallima yigirma promokodini aytsangiz ular uh, sizga chegirmalar qilib berishadi xo'sh demak darsimizni boshladik videoning nomidan ham bilib oldingiz bugungi mavzuimiz the present simple tense ingliz tilida eng ko'p ishlatiladigan zamon azizlar nega chunki ushbu zamon da bajariladigan ish harakatlari har kuni bajariladigan ish harakatlari bo'ladi yoki umuman olganda fakt ya'ni to'g'ri dalil bo'lgan ish harakatlari hodisalar tez tez takrorlanib turadigan hodisalar mana shu zamonda ifodalanadi misol uchun mana bu gapga e'tibor bering i often go surfing in summer. men yozda tez tez surfingga boraman the sun rises in the east quyosh sharqdan chiqadi birinchi gapimizda ish harakati tez tez takrorlanadigan ya'ni har yoz takrorlanadigan uh, ish harakati ikkinchi gapimizda esa fakt ya'ni o'zgartirib bo'lmaydigan bir uh, uh, bor, borlik ya'ni the sun rises in the east quyosh sharqdan chiqadi u doim sharqdan chiqqan va bu o'zgarmaydi shunday uh, harakatlar uh, ingliz tilida uh, the present simple tense tensstrukturasi ya'ni zamon deb olamiz chunki nomda zamon so'zi bor strukturasi orqali ifodalanadi keling endi azizlar mana shu strukturani ko'rib chiqamiz ya'ni umumiy olganda bizda gap qanday tuzilardi eslab olaylik ingliz tilida gap subject verb object shaklida ketma ketligida yasaladi ya'ni subject bizda ega verb esa kesim to'ppa to'g'ri uh, object esa gapning o'sha boshqa bo'laklari ya'ni to'ldiruvchi ingliz tilidagi mana shu the present uh, simple tense zamoni ham aynan mana shunday yasaladi va a, bu yerda unaqa ko'p a, katta o'zgarish yo'q ya'ni nimaga unday deyapman verb ya'ni o'sha subject verb object strukturamizdagi verb unaqa katta o'zgarishga ega bo'lmaydi u a, ya'ni verb birinchi shaklda ishlatiladi bu qanday misolimizga e'tibor bering they like motor racing but he likes chess ular uh, motor racing um, uh, moto poygalarni uh, uh, motopoygalarni uh, yaxshi moto poygani yaxshi ko'rishadi u esa shaxmatni yaxshi ko'radi e'tibor bering they like ya'ni bu yerda fe'l o'zgarmayapti ya'ni o'sha verb verb turibdi ya'ni fe'lning birinchi shakli uh, wer one uh, keyin esa keyin esa e'tibor bering But he likes chess lekin unga uh, shaxmat uh, yoqadi ya'ni they like bo'lganda fel hech qanday o'zgarishga ega bo'lmadi ya'ni uh, u verb one ya'ni infinitiv shaklida qolaverdi lekin but he likes uh, chess deganimizda u yerda like fe'liga s qo'shimchasi qo'shildi uh, bu yerdagi katta farq shundaki uh, present simple tense. The present simple tense zamonida biz gapni uh, verb 1 va he she it olmoshlari, ya'ni um, uchinchi shaxs birlikda u qiz bola uchun u o'g'il bola uchun it uh, jonsiz narsa hayvonlar uchun uh, fe'lga s fe'lning birinchi shakliga s va i s qo'shimchalarini qo'shgan holda uh, gaplar uh, tuzamiz mana shu gapimiz yaqqol misol bunga they like motor racing but he likes chess ularga moto poyga yoqadi lekin unga shaxmat yoqadi ya'ni azizlar mana bu strukturani eslab qolishingizni kerak bo'lsa daftarlaringizga qayd qilib olishingizni iltimos qilardim vaqti vaqti bilan takrorlab eslab olasiz yoki hozir video tugagandan keyin bir ikkita gap tuzsangiz bu esingizda qolib ketadi e'tibor bering i you we they olmoshlari uchun verb one infinitiv shakl ishlatilyapti ya'ni fel hech qanday o'zgarishga ega emas hatto unga to qo'shimchasi ham qo'shilmayapti undan keyin esa object ya'ni to'ldiruvchi objekt gapning boshqa bo'laklari bunga vaqtni kirgizishingiz mumkin joyni kirgizishingiz mumkin va hokazo misol gapga e'tibor beramiz every summer we go surfing har yoz biz surfingga boramiz ya'ni bu yerda we dan keyin go infinitiv shaklda fe'l infinitiv shaklda uh, keldi ana endi esa olmoshlarni almashtiramiz he she it plus wer one s e s and then object va e'tibor bersangiz bu yerda he she it olmoshlari uchinchi shaxs birlikda va albatta biz bu yerda fe'lning birinchi shakliga ya'ni hech narsa qo'shilmagan shakliga s va i qo'shimchalarini qo'shib undan keyin objektni yozamiz misol gapga e'tibor bering every summer she goes surfing har yozda u surfingga boradi she anna bo'lishi mumkin nodira bo'lishi mumkin ya'ni qiz bola u bu yerda o'g'il bolani ham qo'yish mumkin edi nodir aziz xullas 3 shaxs birlikdagi olmoshlarga yoki o'sha insonlarning ismlariga biz albatta fe'lni moslashtirishimiz shart s va ES qo'shimchalarini qo'shishimiz shart azizlar undan keyin gapning boshqa bo'laklarini yozsak ham bo'laveradi azizlar mana shu fe'lga s i s qo'shimchasini qo'shishda ham biroz qiyinchiliklarga duch kelasiz ba'zida va yana bir eng muhim narsa mana shu s i s qo'shimchalari qo'shilganda so'zlar talaffuzi farq qiladi ya'ni har doim ham biz masalan deylik goes z bilan tugatmaymiz ya'ni a, z bilan tugamaydi s i s qo'shilganda Uh, unda talaffuzlar ya'ni fe'lga qarab talaffuzlar ham o'zgarib uh, boradi keyingi videolarda uh, buni yuklayman albatta mana shu uh, kanaldan o'sha uh, mavzuni topib ko'rib olishingizni uh, maslahat beraman bu zamonda gaplar qanday yasalishi va ular qachon ishlatilishini uh, aniqlab oldik endi esa bu zamonning nomiga e'tibor uh, bersak the present simple tense simple esa oddiy degani Uh, present hozirgi demak bu, bundan shunday uh, xulosa kelib chiqadiki aynan the present simple tense zamoni oddiygina doimiy hozirgi zamonda doimiy takrorlanib takrorlanib uh, bajariladigan ish harakatlari uchun ishlatilar ekan mana bu misol gaplar bilan uh, bu mavzuyimizni mustahkamlab olamiz sara drinks coffee every day sara har kuni kofe ichadi ibrohim supports bunyodkor ibrohim bunyodkor jamoasini qo'llab quvvatlaydi ingliz tilida support o'zi, ya'ni balet o'sha biron bir futbol klubi jamoaga ya'ni sport jamoasiga balet qilish bu bir so'z bilan ifodalanmaydi biz uni qo'llab quvvatlaydi yoki muxlislik qiladi ya'ni fanat deb ham aytishimiz mumkin lekin ingliz tilida bu bir so'z bilan rus tilida ham bir so'z bilan Uh, ifodalanadi mm, lekin umuman olganda support so'zini boshqa yana tarjimalari ham bor ya'ni o'sha uh, qo'llab quvvatlamoq uh, degani the parents work in a bank ularning ota onasi bankda ishlaydi london is bigger than new york london new yorkdan kattaroq the train to samarkand lives at tomorrow evening samarqandga poyezd ertaga 8:20 da jo'naydi bu gaplarda e'tibor bering ish harakatlari doimiy takrorlanib takrorlanib bajariladigan yani ish harakatlari misol uchun sara drinks coffee everyday. every day every day har kuni mana shu every day kabi so'zlar ingliz tilida aynan qaysi zamonda gapirayotganingizni yaxshiroq tushunib olishda sizga yordam beradi ya'ni ingliz tili shu darajada oson tilki uni gap tarkibiga qarab ham ayrim so'zlardan yoki o'sha strukturasidan ham tushunib olish mumkin azizlar tushunib olishimizga yordam beradigan so'zlar ingliz tilida kalit so'zlar ya'ni keywords yoki clu words, words deb ham ataladi ularni yodlab olsangiz ya'ni biron bir zamonni o'rganayotganingizda zamon strukturasini o'rganayotganingizda avvalambor o'sha gap qanday tuziladi nima maqsadda aynan qanday holatlarda ishlatiladi va keyingisi eng muhimi kalit so'zlarni eslab qolsangiz bu zamonni har qayerda topib tushunib olishingiz oson uh, bo'ladi ayniqsa testlarda ko'p qiynalamiz ya'ni uh, gap beriladi bo'shliq beriladi va uch to'rt xil strukturadagi zamonlarni ifodalovchi strukturadagi uh, fe'llar beriladi va boshimizni qotirib yecha olmay o'tiraveramiz o'sha vaqtda biz kalit so'zga gapni tarkibidagi so'zlarga e'tibor bersak ish harakati qachon qay tariqa bajarilayotganligini tushunib yetsak biz albatta javobni to'g'ri belgilaymiz mana bu so'zlarga e'tibor bering always Doyam, usually, oddette, often, often, the prom, test frequently, test this, sometimes, bazade, rarely, kyam dan seldom, kyam dan never, hitch kachon, every day, har every week, har hafta, every month, har oi, every year. har yili once a week haftada bir twice a year yilda ikki marta three times a month bir oyda uch marta demak gaplarda mana shu so'zlarni ko'rayotgan bo'lsangiz demakki bu the present simple tense zamona azizlar o'ylaymanki bugungi mavzuyimiz sizlarga tushunarli bo'ldi o'zingizga kerakli qaydlarni yozib oldingiz va albatta video tugagandan keyin o'zingiz ham gaplar yozib misollar yozib ko'rasiz va albatta agar ularni izohlarga yozib qoldirsangiz men ularni tekshirib qayerda xato qildingiz bunday desa bo'ladimi yo'qmi albatta javob yozaman azizlar o'ylaymanki videolarim sizga juda ham foydali bo'lyapti ilmingizni oshirishda işte, yordam bera olyapman agar har qanday yana talab va takliflaringiz bo'lsa albatta izohlarda yozib qoldiring azizlar chunki bu videolarni hammasini men sizlar uchun tayyorlayapman sizning fikringiz men uchun juda ham muhim sizlar uchun qilyapmanmi sizlardan fibeklar ya'ni talab eşitip, ıı, şey barışım, ıı, A, va takliflar eshitib videolarni o'sha yo'nalishda to'g'irlab borishim kerak va hali ham kanalimga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz albatta hoziroq Uh, subscribe tugmasini uh, bosishingizni iltimos qilardim video yoqqan bo'lsa like tugmasini ham bossangiz yaxshi bo'lardi chunki qancha ko'p like yig'ilsa shuncha ko'p odam ko'radi bu videoni va ıı, balkim yaxshi o'qituvchi topolmayotgan o'quvchilar youtubeda bu videoni ham ko'rib o'zlariga yaxshi o'qituvchi topib olishar <laughs> va eslatib o'taman ushbu video to'plamlar video darsliklar to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti u yerda siz kitoblar xarid qilayotganingizda ze muallima kodini aytsangiz promo kodini aytsangiz ular sizga yaxshigina chegirma qilib berishadi azizlar va albatta siz ham agar ushbu kanal rivojiga o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz video va video to'plamlar homiysiga aylanmoqchi bo'lsangiz albatta instagramda men bilan bog'laning keyingi <tik> <tik> video darsligimizda ko'rishguncha omon bo'ling hamma hammaga assalomu alaykum kanalimga ge xush kelibsiz welcome to my channel dears. I'm so glad to see you in my channel ushbu videoyimizda biz sizlar bilan ingliz tilidagi zamonlar mavzusida davom etamiz va ushbu video ingliz tilida zamonlar mavzusining video darsliklar to'plamining uchinchi qismi azizlar agar siz kanalimda yangi bo'lsangiz va meni va ushbu videoni ilk bor ko'rib turgan bo'lsangiz kanalimga kirib uh, playlists playlistdan uh, uh, english tenses playlistini topib u uh, yerdagi birinchi va ikkinchi video darsliklarni ko'rishingizni maslahat beraman ushbu videoni ko'rishdan avval uh, sabab ushbu video darslik ingliz tilidagi zamonlarga tegishli video darslik va uh, bu bir to'plam bo'lib u uh, 10 videodan iborat ya'ni o'nta uh, video darsda uh, biz ingliz tilidagi zamonlarni uh, o'rganyapmiz va har qanday tildagi kabi ingliz tilida ham har bir mavzu bir biri bilan uzviy bog'liq azizlar va ayniqsa zamonlar mavzusi biroz qiyinroq chalkashroq mavzu bo'lganligi uchun albatta uni step by step ya'ni osonidan qiyiniga qarab qadamba qadam uh, o'rganish uh, lozim azizlar shuning uchun sizga maslahat beraman albatta avval birinchi va ikkinchi videolarni video darsliklarni tomosha qilib keyingina mana shu uchinchi video darslikni ko'rishingiz lozim azizlar va videoning nomidan ham bilib turibsiz ushbu video darslikning mavzusi the present continuous tense ya'ni Uh, bu zamonni tarjima qilmagan ma'qul ya'ni umuman olganda har qanday tilni o'rganayotganimizda biz uni tarjima qilmaganimiz uh, ma'qul chunki bir tilda bor narsa ikkinchi tilda bo'lmasligi uh, mumkin ayniqsa masalan o'zbek tilida masalan o'zbek tilida the present continuous tense degan zamonning o'zi yo'q lekin biz bu zamonni nomini so'zma so'z tarjima qiladigan bo'lsak u hozirgi davomiy zamon deb tarjima qilinadi video darsimizning asosiy qismiga o'tishdan avval ushbu video darsliklar to'plami homiysi akadem nashr nashriyotiga -naşir o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman u yerda siz o'zingiz sevgan barcha turdagi kitoblarni topishingiz mumkin eng muhimi esa bu o'zbekistondagi eng sifatli nashriyotlardan biri va agarda siz mening obunachim bo'lsangiz va video darsliklarimni ko'rib boruvchi o'quvchim bo'lsangiz aa nashr nashriyotidan kitob xarid qilayotganingizda ular sizga chegirma qilib berishadi agarki Z muallima 20 promokodini aytsangiz agar siz ham ushbu kanal rivojiga o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz mahsulotingiz yoki xizmatingizni reklama qilmoqchi bo'lsangiz menga instagramda the muallima mana shu manzilga murojaat qilishingiz mumkin darsni boshlashdan oldin sizdan bir narsani iltimos qilmoqchi edim bir kichikkina daftar olib video davomida o'zingizga kelajakda kerakli bo'ladi deb hisoblaydigan ma'lumotlarni yozib borishingizni iltimos qilgan bo'lardim nega chunki ushbu videoni siz qayta qayta tomosha qilmaysiz albatta lekin daftaringizga eng kerakli joylarini yozib qo'ysangiz vaqti vaqti bilan uni ochib o'qib takrorlab turasiz a va albatta ushbu video so'ngida video dars tugagandan keyin gaplar tuzib ya'ni mana shu bugungi mavzuimizda gaplar tuzib izohlarda yozishingizni so'ragan bo'lardim har qanday xatolaringiz bo'lsa men ularni tuzatib aynan qayerda xato qilganligingizni va nega bunday bo'lish kerak unday emasligini asoslab beraman o'rganish davomida uyalishni umuman keragi yo'q agar uyaladigan bo'lsangiz siz hech narsa o'rgana olmaysiz balki o'sha uyatni ya'ni tortinishni yengib o'z ustida ishlashni boshlasangiz ya'ni gapirishni yozishni o'rganishni boshlasangiz azizlar tez orada muvaffaqiyatga erishasiz demak ushbu zamonning uh, ma'nosini ya'ni tarjimasini tushunib oldik the present present hozirgi continuous davomiy tens zamon demak ushbu struktura uh, aynan hozirda davomiy bo'lgan ish harakatlari uchun ishlatilar ekan avvalambor uh, uning yasalish uh, strukturasini ko'rib chiqamiz va bu yerda bizga birinchi darsimizda o'tgan uh, yordamchi fe'llarimizdan to be uh, fe'li lozim bo'ladi esingizda bo'lsa o'sha yerda aytib uh, o'tgandim to be yordamchi fe'lini biz continuous aspektlarida uh, ishlatamiz va gapning tuzilishiga e'tibor bering subject present bo'lganligi sababli biz to be ning am is are shakllarini olamiz I uchun am, he she it uchun is you we they uchun esa are shakllarini olamiz va undan keyin asosiy fe'limizni ya'ni gapimizda tarjima qiladigan asosiy fe'limizni fe'limizga biz ainji yuklamasini qo'shib undan keyin gapning boshqa bo'laklarini to'ldiruvchini uh, ishlatamiz misol gapga e'tibor qiling it is raining now hozir yomg'ir yog'yapti nodir and aziz are studying hard this term. nodir va aziz bu semestrda qattiq o'qishyapti dunyo aholisi soni juda tez o'syapti i am learning japanese this year bu yil yapon tilini o'rganyapman va e'tibor bersangiz bu ish harakatlari barchasi hozirgi zamonda aynan hozir yoki aynan hozir atrofida sodir bo'lyapti misol uchun it is raining now aynan hozir mana shu biz turgan nuqtada yomg'ir yog'yapti it is raining now yoki nodir and aziz are studying hard this term ushbu semestrda nodir va aziz juda uh, qattiq o'qishyapti ya'ni aynan hozir ham va aynan mana shu uh, damda bo'lmasligi mumkin lekin mana shu turgan nuqtamizni atrofida ikki hafta oldin va ikki hafta keyin hozirni qo'shgan holda ya'ni uh, biz turgan hozirni uh, atrofida yoki i am learning japanese this year men shu yili mana shu yilda ya'ni mana shu yil davomida Uh, yapon tilini uh, o'rganyapman yoki ya yana bir misol uh, the number of population is rising very fast. dunyo aholisi juda tez o'sib boryapti va bu aynan mana shu gapimiz the present continuous tense zamonining uh, yana bir boshqacha bir uh, ishlab boshqa holatda bir ishlatiladigan ko'rinishi ya'ni birinchisi uh, eng birinchi qoida en bizda nima bo'ldi aynan hozir biz turgan nuqtada bo'layotgan ya'ni sodir bo'layotgan ish harakatlariga the present continuous tense zamonining strukturasi ishlatiladi yoki ikkinchi misolimiz aynan biz turgan nuqtaning atrofida sodir bo'layotgan yaqin o'tmish va kelajakni hozirgi zamon bilan hozir turgan nuqtamiz bilan qamrab olgan vaqtda sodir bo'layotgan ish harakatlariga ishlatiladi va uchinchi holat qachonki o'zgarishlar bo'layotgan bo'lsa masalan dunyo aholisi o'sib ketyapti havo isib ketyapti yana nimadir nimadir qandaydir o'zgarishlar masalan deylik sizning ingliz tilingiz yaxshilanib boryapti your english is improving har bir gapga e'tibor bersangiz bu yerda yapti yapman ya'ni aynan hozirda sodir bo'layotganligi bildirilyapti ya'ni o'zbek tiliga siz to be, ya'ni agar u present bo'ladigan bo'lsa am is are va verb 1 ga ing qo'shilgan shakli bo'ladigan bo'lsa ularning barchasini yapti yapman yaptilar deb tarjima qilasiz adabiy tilda gapirsangiz Toshkent evasida gapirsangiz yapti yaptilar deyishingiz mumkin xo'sh tushunarli bo'ldimi ana endi siz savolimga javob bering izohlarda yozamiz the present continuous tense zamoni qachon ishlatiladi to'ppa to'g'ri the present continuous tense zamoni strukturasi present ya'ni aynan hozirda continuous davom etayotgan ish harakatlari uchun ishlatiladi azizlar ko'pchilik o'quvchilar aynan mana shu mavzuni o'tgandan so'ng juda ham ko'p xatolar qilishni boshlashadi misol uchun bu gaplarga e'tibor beringda i am read now he playing fotball nima deb o'ylaysiz bu gaplar qanday gaplar ya'ni bu gaplarda xato bormi yoki yo'qmi siz ham shunday gaplar tuzgan bo'larmidingiz albatta azizlar ko'rib turganingizdek nimadir yetishmayapti bu gaplarda albatta masalan birinchi gapimizda i am red nowda be yozilgan ya'ni ushbu zamonning qoidasi strukturasiga binoan subjectdan keyin ya'ni egamizdan keyin m i bo'lganligi uchun m yozilgan lekin read asosiy fe'limizga ing qo'shilmagan azizlar aslida bu gapning to'g'ri varianti bu i am reading now men hozir o'qiyapman ikkinchi gapimizda esa he playing football. u futbol o'ynayapti demoqchi bo'lingan lekin to be qolib ketgan he is playing football bo'lishi kerak edi siz ham bunday xatolarni qilishga harakat qilmang azizlar strukturani раз и навсегда то есть bir marta va butun umrga eslab qoling uh, azizlar Subject ega undan keyin to be ning olmoshlarga moslangan shakli bir yana eslab olamiz e'tibor qiling I uchun doim uh, presentda ya'ni hozirgi zamonda to be ning am shaklini ishlatamiz he she it uchun ya'ni bu uchinchi shaxs birlikda bo'lganligi uchun biz unga is shaklini ishlatamiz you we they ko'plikda bo'lganligi uchun biz are shaklini ishlatamiz azizlar undan keyin bo'lsa ya'ni to be fe'lidan so'ng ya'ni yordamchi fe'ldan so'ng asosiy fe'lni wer onni ya'ni felning hech qanaqa o'zgarishga ega bo'lmagan infinitiv oddiygina birinchi shakliga ing yuklamasini qo'shib to'ldiruvchini ya'ni gapning boshqa bo'laklarini yozamiz azizlar va tarjima qilayotganimizda ham diqqat qiling hech qachon to be fe'lini bo'lmoq deb tarjima qilmaymiz u hech qanday tarjimaga ega bo'lmaydi balki o'sha o'zimizning tilimizdagi yapti yapman yaptilar yaptilarni yasashda yordam beradi azizlar ya'ni tarjima qilayotganda mana shunday tarjima qilamiz hech qachon bo'lmoqni tarjima qilmaymiz ana endi esa azizlar keling gaplarning turlariga e'tibor bersak ya'ni darak inkor va so'roq gaplari ushbu zamonda qanday tuziladi shularni ko'rib chiqamiz ya'ni boyagi gapimizni eslab olaylik he is playing football gapida darak gapida subject to be Word one I ing kelayotgan edi xuddi shu gap yordamida biz inkor va so'roq gaplar tuzilish tartibini ko'rib chiqamiz ya'ni dara gapda he is ya'ni sabjektdan keyin gapimizning egasidan keyin to be yordamchi fe'li to'g'ridan to'g'ri doru kelyapti to'g'rimi so'roq gaplarda esa biz mana shu to be yordamchi fe'limizni oldinga chiqaramiz bu qanday mana bunday is he playing football u hozir futbol o'ynayaptimi is he playing football inkor gaplarda esa bizga o'sha inkor ma'nosini beruvchi not qo'shimchamiz kerak bo'ladi he is not playing football u futbol o'ynamayapti yoki qisqartirib he isn't playing football desa ham bo'laveradi o'tgan darsimiz esingizda bo'lsa the present simple tense zamonini o'tganimizda biz u zamonga tegishli bo'lgan kalit so'zlarni o'rgangandik ingliz tilida bu keywords or clue words deb uh, ataladi ular juda ham muhim ayniqsa testlar yechayotganimizda bu aynan qaysi zamon ekanligini uh, bizga tushunishda işte, yordam uh, beradi bu so'zlar uh, mana bu so'zlar esa the present continuous tense uh, zamonidagi kalit so'zlar eng ko'p ishlatiladigan so'zlardan biri bu now hozir now yoki right now right now Aynan Hoser aynan Hoser At the moment, şu kade da. At the moment, şu dakikada. At this moment, at this moment, aynan Shu da. Currently, currently, Hoser inde. Today, bugün. Today, bugün. These days, Shukunlarde These days, this week, şu this week, shoo hafta. This month, Shu oi. This month, Shu oi. This year, Shu yil This year, this term, shoo semester de. This term, look, kara. Listen, ish Hurry, hurry up, shush it. Ainan manashu ushtasos, look, listen, and hurry. asosan ya'ni harakatga bildiriladi bunday so'zni aytgandan keyin demak ish harakati aynan hozir sodir bo'layotganligini biz tushunib olaveramiz so'zlarni daftaringizga yozib olib ularni yodlashga harakat qiling azizlar esingizdan chiqib qolsa gaplar tuzayotganingizda qiynalasiz qaysi so'zni ishlatish kerak edi yoki test yechayotganingizda bu qaysi so'z qaysi zamoni kalit so'zi edi deb eslab o'tirasiz shuning uchun hozir mana video darsimiz tugamoqchi daftar ruchkalaringizni olib u yerga turli xil gaplar tuzishga harakat qiling yoki erinayotgan bo'lsangiz directly ya'ni to'g'ridan to'g'ri kommentlarda izohlarda yozishingiz mumkin men ularni albatta o'qib xatosi bo'lsa tuzatib aynan nima xato qilganingizni asoslab beraman azizlar o'ylaymanki video darslik sizlarga tushunarli bo'ldi qaytarib o'taman har qanday savollar izohlar takliflar talablarni izohlarda yozib qoldiring azizlar albatta gaplar bilan birga eslatib o'taman ushbu video darsligimiz homiysi akadem nashr nəşir, nashriyoti ushbu nashriyotda siz o'zingiz sevgan barcha turdagi kitoblarni topa olasiz va albatta ular eng yaxshi sifatdagiga amin bo'lasiz azizlar va mening kuzatuvchilarimga ularda yaxshigina chegirmalar bor faqatgina xarid vaqtida siz the muallima yigirma promokodini aytsangiz bo'ldi azizlar va albatta siz ham agar ushbu kanal rivojiga o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz men bilan instagram tarmog'ida bog'laning va albatta video yoqqan bo'lsa like yoqmagan bo'lsa dislike juda ham yoqqan bo'lsa do'stlarimiz bilan bo'lishamiz agar hali ham subskrib qilmagan bo'lsangiz albatta hoziroq subskrib tugmasini bosing azizlar sizlarni juda ham qiziqarli darslar kutmoqda ko'rishguncha omon bo'ling keyingi videoyimizda keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr assalomu alaykum azizlar kanalimga ge xush kelibsiz sizlarni ko'rganimdan juda ham xursandman biz ingliz tilida zamonlar mavzusidamiz bugun mana 4 darsimiz agar siz ushbu kanalda yangi bo'lsangiz va meni va ushbu video darsliklarni ilk bor ko'rib turgan bo'lsangiz albatta 1 2 3 darsliklarimizni ko'rib olishingizni so'ngra esa mana bu darsimizga kelishingizni xohlayman chunki videoning nomidan ham ko'rib turibsiz the present perfect simple zamon biroz ko'pchilikka qiyinlik qiladi albatta bu zamonni o'rganishdan oldin biz the present simple tense the present continuous tense zamonlarini o'rganib olishimiz shart azizlar hoziroq birinchi ikkinchi uchinchi videolarni ko'ring va keyin qaytib keling <müzik> ingliz tili juda ham oson til hisoblanadi lekin mavzular bir biri bilan uzviy bog'liq shuning uchun step by step ozgina ozginadan ketma ketlikda o'rganish lozim azizlar bugungi o'tadigan zamonimizni qiyin deb tasavvur qilmang negadir ko'pchilik o'quvchilarda mana shunday tasavvur bor va bu ularga bu zamonni yaxshi o'zlashtirishga biroz xalaqit beradi agar siz unga oson deb qaraydigan bo'lsangiz u hech qanday ham qiyinlik qilmaydi eng muhimi har qanday zamonlarni har qanday mavzuni o'rganayotganda siz eslab qolishingiz lozim masalan zamonlarni aynan qanday holatlarda ishlatasiz bu zamonni yoki uning strukturasi qanaqa fe'l qanaqa holatda ishlatiladi qanaqa yordamchi fe'l qo'shiladi eganing yeri qayerda kesimning yeri qayerda shularni eslab qolsangiz bo'ldi azizlar hammasi osongina az o'rganiladi azizlar bilasizki ushbu video darsliklar to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va u yerdan men doim o'zim sevgan kitoblarni topa olaman eng muhimi esa ular juda ham yaxshi sifatda ya'ni o'zbekistondagi eng yaxshi nashriyotlardan biridir akadem nashr azizlar mening kuzatuvchilarim obunachilarimga ular chegirmalar berishmoqda agar siz ham kitoblar xarid qilsangiz u yerdan ze muallima yigirma promokodini aytsangiz ular sizlarga chegirmalar qilib berishadi <laughs> demak eng avvalambor ushbu the present perfect simple tense zamonining strukturasiga e'tibor beramiz xo'sh bu zamonda gaplar qay tariqa tuzilar ekan diqqat qiling Subject, verb object. lekin verbimiz ikki qismdan iborat ha albatta biz buni uh, present continuous zamonida ham ko'rdik azizlar u yerda ham fe'l ikkita qismdan iborat edi lekin bu zamonda biroz farq qiladi bu yerda bizga fe'lning uchinchi shakli kerak bo'ladi siz noto'g'ri fe'llar jadvalini yodlab ulgurdingizmi yo'qmi afsuski men sizga aytdim-ku, tez tez o'rganamiz tez tez harakat qilamiz kuniga atigi o'ntagina so'z va qarabsizki bir oyda ingliz tilini anchagina o'rganib olamiz azizlar demak yodlamaganlar ingliz tilida to'g'ri va noto'g'ri fe'llar video darsligimni topib tomosha qilamiz Uh, va to'g'ri va noto'g'ri fe'llar jadvalini yodlab chiqamiz iloji boricha ko'proq yodlaymiz chunki gaplar tuzayotganda bizga fe'lning aynan uchinchi shakli kerak bo'ladi hozircha biz uh, o'tgan ikki zamonimizda ya'ni the present uh, simple tense the present continuous tense zamonlarida fe'llarning faqatgina birinchi shaklini uh, ishlatdik azizlar the present perfect simple zamonida esa bizga fe'lning uchinchi shakli ya'ni past participle shakli lozim bo'ladi azizlar va e, e'tibor bersangiz bu yerda bizning yordamchi fe'limiz o'zgardi ya'ni birinchi darsimizda biz o'tgandik ingliz tilida atigi tagina yordamchi fe'l bor va biz ulardan 3 tasini ko'rib chiqqandik ikkinchi video darsimizda ya'ni the present simple tense zamonida biz to do qilmoq yordamchi fe'lini ya'ni tarjima qilinmaydi esingizda uh, o'tgandik ya'ni uning du das shakllarini aynan hozirgi zamonda ishlatish shakllarini ko'rib chiqqandik uchinchi video darsimizda esa the present continuous tense zamonida biz to be fe'lining aynan hozirgi zamondagi uchta shakli m is -E rni ko'rgandik mana bugungi to'rtinchi video darsimizda esa biz to have yordamchi fe'lini ko'rib chiqamiz nega chunki u aynan the present perfect simple zamonida yordamchi fe'l sifatida ishtirok etadi va o'zining ega bo'lmoq menda borda ma'nolariga ega bo'lmaydi u hech qanday tarjimaga ega bo'lmaydi ya'na tarjima qilib yurmang chunki agar siz uni ham tarjima qiladigan bo'lsangiz qanaqadir g'alati chalkash tarjimaga ega bo'lasiz va gapni tushunmay o'tiraverasiz demak subject verb object bu bizning umumiy gap tuzish strukturamiz lekin aynan da present perfect simple zamonida esa biz to have va felning uchinchi shakllarini ishlatamiz strukturamiz subject ega have yordamchi fe'li verb 3 asosiy tarjima qilinadigan fe'l va object gapning boshqa bo'laklari va yana bir uh, muhim joyi uh, to have yordamchi fe'lining hozirgi uh, zamonda ikkita shakli bor have va has farqi nimada uh, olmoshlarimizni eslab olamiz i men you sen we biz they, ular aynan mana shu 4 ta olmoshga biz to have felining have shaklini ishlatamiz he she it ya'ni u o'g'il bola qiz bola va jonsiz hayvonlar uchun bo'lgan olmoshlarimizga ya'ni bu uchinchi shaxs birlikda bo'lganligi uchun to have fe'lining has shaklini ishlatamiz va keyin fe'lning uchinchi shaklini yozib to'ldiruvchini yozib gapimizga nuqta qo'yamiz agar bu zamonda gap tuzish strukturasi tushunarli bo'lsa ana endi biz aynan qanday holatlarda ushbu the present perfect simple zamonini ishlatishimizni ko'rib chiqaylik u bir necha holatlarda ishlatiladi shuning uchun men uni punktlarga bo'lib chiqdim ya'ni birinchi holat ikkinchi holat uchinchi holatga bo'lib chiqdim va alohida misollar bilan i have started learning english men ingliz tilini o'rganishni boshladim akbar has not arrived yet. akbar hali kelmadi demak gapdan ham tushunib oldik demak ish harakati o'tgan zamonda bajarilyapti lekin u aynan hozirgi zamon bilan bog'liq uzviy bog'liq demak birinchi qoidamiz shuki qachonki ish harakati o'tgan zamonda bajarilsa va u aynan hozirgi zamon bilan uzviy bog'liq bo'lsa va ya'ni o'tgan zamonda bajarilgan ish harakatining natijasi aynan hozirda bo'lsa biz the present perfect simple zamonini ishlatamiz azizlar va e'tibor bering bu yerda yangi xabar berilyapti va shu ma'lumotni ham qo'shimcha tarzda eslab qolishingiz kerak azizlar qachonki siz yangi xabar ma'lumot berayotganingizda ham uh, the present perfect zamonini ishlatishingiz lozim bo'ladi i have started learning english ya'ni xabar beryapman men ingliz tilini o'rganishni boshladim yoki akbar hasn't arrived yet akbar hali ham kelmadi ikkala e gapda ham yangi ma'lumot berilyapti va ikkalasining ham hozirgi zamonda natijasi bor ish harakati esa o'tgan zamonda bajarilyapti keling yana bir mana bu gapni misol tariqasida ko'rib chiqaylik ya'ni qachonki ish harakati o'tgan zamonda bajarilsa va uning natijasi hozirgi zamonda bo'lsa misol uchun i have read ten books this month so far men mana shu oyda o'nta kitob o'qib tugatdim ya'ni deylik bugun oyning 27-28 yigirma uh, kuni va uh, siz uh, oy davomida ya'ni masalan deylik balkim 20 kun davomida balkim 25 kun davomida mana shu 10 ta kitobni o'qib uh, tugatdingiz va qolgan 3-4 kun davomida siz hech qanday kitob o'qish niyatingiz yo'q lekin siz ish harakatini qachon qildingiz aynan mana shu oy davomida qildingiz oy hali tugagani yo'q ha hatto bu vaqt o'tib ketgan bo'lsa ham ya'ni bir ikki kun oldin tugagan bo'lsa ham uning natijasi aynan hozirda va a, siz mana shu oy this month so'zini ishlatyapsiz bu oy esa tugamagan shuning uchun bu yerda the present perfect simple tense ishlatiladi agar oy tugab bo'lgan bo'lsa the past simple tense zamoni ishlatiladi biz esa uni keyingi video darsimizda to'liq ko'rib chiqamiz keyingi holat uh, ya'ni the present perfect simple zamonining uh, keyingi qoidasi ya'ni qachon uh, ishlatamiz qachonki biror bir ishni hayotimizda ilk marotaba uh, birinchi marta bajarayotgan bo'lsak ikkinchi marta bajarayotgan bo'lsak Uh, yigirma sakkizinchi marta bajarayotgan bo'lsak yoki hech qachon bajarmagan bo'lsak ishlatamiz misol uchun mana bu gaplarga e'tibor bering this is the first time i visited france bu mening fransiyaga birinchi tashrifim yoki ikkinchi uchinchi yigirma sakkizinchi marotaba bajarayotgan bo'lsangiz this is the third time i have visited france bu mening fransiyaga uchinchi tashrifim ya'ni uchinchi marta kelyapman men fransiyaga deb ham aytishingiz mumkin azizlar yoki masalan hayotingizda hali hech qachon bajarmagan bo'lsangiz ya'ni men hech qachon nimadir qilmaganman demoqchi bo'lsangiz i have never deb gapni boshlashingiz mumkin misol gapga e'tibor qiling i have never been to france men fransiyada hech qachon bo'lmaganman va qolaversa yana masalan deylik hayotimda ko'rgan eng zo'r filmim hayotimda o'qigan eng qiziqarli kitobim hayotimdagi eng zerikarli dars demoqchi bo'lsangiz ham siz aynan mana shu the present perfect simple tense zamonini ishlatishingiz mumkin misol uchun this is the best summer vacation she has ever had bu uning hayotidagi eng zo'r yozgi ta'tili ko'ryapsizmi eng zo'r mana shu holatlarda ham biz the present perfect simple tense zamonini ishlatishimiz mumkin o'tgan mavzularda o'tdik kalit so'zlarni bu zamonda ham albatta uni o'tamiz azizlar diqqat qiling mana shu so'zlarning ro'yxati tarjimalarini yozib yodlab olamiz ever qachondir never hech qachon just hozirgina already allaqachon yet hali emas recently yaqinda lately oxirgi paytlarda before oldin so far shu paytgacha shu kungacha today bugun this week mana shu haftada this month mana shu oyda this year mana shu yilda Since. dan buyon For. Dan beri All day kuni bilan all morning ertalab butun ertalab davomida all my life butun hayotim davomida xo'sh yozib oldikmi talaffuzlariga e'tibor bering uh, sal oldinroqqa qaytib men qanday talaffuz qilgan bo'lsam xuddi shunday talaffuz qilib ularni orqamdan qaytaring azizlar shunda esingizda qoladi yozib olsangiz undan ham ko'proq mustahkamroq xotirangizga joylanadi azizlar va albatta doimgidek an'anamizga muvofiq sizlardan so'rayman bu zamonni tushungan bo'lsangiz albatta o'zingiz mustaqil tarzda gaplar tuzing va izohlarda yozib qoldiring agar gapingizda xato bo'lsa men uni tuzatib keyin to'g'ri shaklini e, yozib aynan qayerda xato qilganingizni asoslab yozib beraman azizlar agar har qanday talab va taklif savollaringiz bo'lsa ham izohlarda yozib qoldiring azizlar ushbu video darsliklarni men faqat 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 siz uchun tayyorlayapman o'ylaymanki ular sizga manzur kelyapti va albatta uyalmasligingizni chekinmasdan tortinmasdan men bilan muloqotga kirishishingizni xohlardim albatta izohlarda yozing nima yaxshi nima yomon bo'lyapti qayeriga tushundingiz qayeriga tushunmadingiz qanday sizga yordam kerak mana shu ingliz tilini o'rganishda barcha kerakli foydali va qiziqarli materiallarni telegram kanalimga yuklab qo'yganman azizlar va ularni yuklashda davom etyapman kirib qarasangiz o'zingizga kerakli bo'lgan kitoblarni albatta topasiz deb o'ylayman va umid qilamanki bugungi video darsimiz ham sizga foydali bo'ldi eslatib o'taman ushbu video darsliklar to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman azizlar kitob xarid qilayotganingizda the muallima yigirma promokodini aytadigan bo'lsangiz ular sizga chegirmalar qilib berishadi azizlar va agar uh, ingliz tilini o'rganayotgan boshqa do'stlaringiz ham bo'lsa ushbu videoni uh, bo'lishishdan chekinmang uh, azizlar hali ham subskrib bo'lmagan bo'lsangiz albatta subskribe tugmasini bosing video yoqqan bo'lsa like yoqmagan bo'lsa dislak tugmalarini uh, bosishni ham unutmang gaplaringiz va savollaringizni izohlarda kutib qolaman keyingi videoda ko'rishguncha omon bo'ling good bye hammaga assalomu alaykum kanalimga ge xush kelibsiz azizlar siz, siz ingliz tilida zamonlar video darsligining beshinchi video darsidasiz agar siz hali birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi darslarni ko'rmagan bo'lsangiz albatta avval ularni ko'rib keyin bu videoga qaytishingizni iltimos qilgan bo'lardim nega chunki ingliz tilida har bir mavzu bir biri bilan uzviy bog'liq har qanday tildagi kabi va ayniqsa mana shu video darsliklarimiz to'plami ya'ni ingliz tilidagi zamonlarga bag'ishlangan video darsliklarimiz to'plami ham bir biriga uzviy bog'liq bularni osondan qiyinga qarab o'rganib kelmoqdamiz va bugungi beshinchi darsimizda videoning nomidan ham ko'rib turibsiz the past simple tense va the past continuous tense zamonlarini solishtirgan holda yaxshilab mustahkam o'rganib olamiz <laughs> doimgidek darsimiz avvalida eslatib o'taman mana shu video darsliklarni menga uh, tayyorlashda kattadan yordam berayotgan akadem nashr ya'ni bizning homiyimiz akadem nashr nashriyotiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman men doim o'zim sevgan kitoblarni aynan mana shu nashriyotdan sotib olaman azizlar va mening obunachilarimga ular chegirmalar e'lon qilishgan agar siz akadem nashr nashriyotida kitob xarid qilayotgan bo'lsangiz onlayn xarid ham ularda mavjud yetkazib berish xizmati ham mavjud the muallima yigirma promokodini aytadigan bo'lsangiz ular sizlarga chegirmalar qilib berishadi o'ylaymanki the present simple tense zamonini mustahkam o'zlashtirib oldingiz agar ikkilanayotgan bo'lsangiz albatta ushbu videoga qaytib yaxshilab yana bir marta ko'rib tushunib olib keyin qaytib kelsangiz ham bo'ladi xuddi shu gap the present continuous tense zamoniga ham tegishli azizlar mana shu ikkita the present simple tense the present continuous tense zamonlarini yaxshilab mustahkam o'zlashtirgan bo'lsangiz hozir men sizga tushuntiradigan the past simple tense the past continuous tense zamonlarini osongina o'rganib olasiz avvalambor keling biz siz bilan fe'llarning turlari haqida gaplashaylik ya'ni sizga tushuntirgandim o'tgan darsimizda fe'lning shakllari bor ya'ni infinitiv shakli bo'lishi mumkin ya'ni bare form deyiladi u hech narsa qo'shilmagan oddiy o'sha şey, lug'atda qanday yozilsa xuddi shunday shakldagi fe'l hisoblanadi ikkinchi shakl esa verb to deyiladi ya'ni studentlar orasida u ko'proq verb to shaklida mashhur ya'ni chunki gapirish osonroq lekin uni asl nomi the past simple ha bugungi zamonimizning nomi bilan bir xil sabab aynan mana shu verb wor lar bizning the past simple tense zamonimizda qo'llaniladi azizlar va keyingi shakl verb 3. uning asl nomi the past participle form. ya'ni fe'lning uchinchi shakli uni biz perfect zamonlarida va passive voice nisbatida ya'ni majhul nisbatda ishlatamiz azizlar Uh, va keyingi uh, fe'lning to'rtinchi shakli uh, ya'ni u verb for deyilmaydi lekin uning yana bir shakli fe'llarning yana bir shakli ya'ni gapda keladigan yana bir ko'rinishi bu oddiy o'sha birinchi uh, felimizga verb 1 ga ing qo'shilgan shaklidir uh, azizlar uni albatta biz to be yordamchi fe'li bilan ishlatamiz misol uchun bugungi the past continuous tense zamonida biz aynan mana shu fe'lning birinchi shakliga ing qo'shilgan va unga to be yordamchi fe'li ko'mak berayotgan strukturani ishlatamiz azizlar va fe'llarning yana bir shakli bu to infinitive deyiladi ya'ni a, to to qo'shimchasi va undan keyin verb ane ishlatilishi bu alohida bir katta mavzu azizlar buni ham alohida videoda o'rganamiz shunday mavzu bor to infinitive versus verb ing ba'zida e'tibor bersangiz bir gapni o'zida bir qancha fe'llar keladi va ularning masalan deylik ikkita fe'l ketma ket keladigan bo'lsa ikkalasini ham tarjima qilasiz lekin biri oddiy shaklda masalan o'tgan zamonda yozilgan bo'lishi mumkin ikkinchisi esa to nimadir ya'ni to one bo'lishi mumkin yoki verb ing bo'lishi mumkin mana shu narsa infinitive Uh, verb ing deyiladi u uh, gerondi uh, geant uh, nomi bilan ham uh, ataladi va uh, o'sha qator fe'llarni ya'ni qaysi fe'llardan so'ng to infinitive ishlatiladi va qaysi fe'llardan keyin esa verb ing ishlatiladi buni yodlab olish uh, lozim bo'ladi ular juda ham ko'p emas va ularning yodlanishi yodlanilishi ham juda ham oson tezdagina o'zlashtirib olasiz azizlar bugungi o'tadigan mavzuyimiz va yana oxirgi ko'rinishi fe'llarning oxirgi ko'rinishi bugungi mavzuyimizga uzviy bog'liq uh, qanday ya'ni biz aytdik the past uh, simple tens zamonida biz worb twoni ya'ni fe'lning ikkinchi shakli past simple shaklini ishlatamiz dedik barcha fe'llarning ham bunday shakli mavjud emas azizlar mana bu mavzuga qaytadigan bo'lsangiz regular and irregular verbs ni ko'rib chiqishingiz mumkin ya'ni ingliz tilida fe'llarga tegishli bir jadval bor uh, unda shu mana shu verb 1, verb 2, verb 3 shakllar yozilgan Uh, va ular uh, irregular verbs deb ataladi lekin mana shu jadvalimizda yo'q barcha fe'llar regular verbs deb ataladi azizlar demak fe'lning regular yoki irregular ekanligini bilib olish juda ham oson ekan azizlar qanday qilib ya'ni mana shu jadvalimizda bo'lmasa uh, u regular fe'l hisoblanar ekan demak irregular fe'l bo'ladigan bo'lsa biz uni yodlab olamiz va kerakli zamonda kerakli shaklini uh, ishlatamiz lekin mana shu aynan bizning bugungi uh, the past simple tense zamonimizda bizga fe'lning ikkinchi work to shakli past simple shakli lozim bo'ladi xo'sh agar u uh, irregular fe'l bo'ladigan bo'lsa biz mana shu jadvaldan topib olib uning kerakli shaklini yozib olamiz agarda u regular bo'lsa ya'ni mana shu jadvalimizda bo'lmasa biz uh, verb 1, ya'ni fe'lning infintiv hech narsa qo'shilmagan shakliga di yoki idi qo'shimchalarini qo'shishimiz kerak bo'ladi azizlar demak biz aniqlashtirib oldik fe'lning Uh, infinitive, ya'ni hech narsa qo'shilmagan shakli bo'lar ekan to infinitive, mana shu infinitivni oldidan to qo'shimchasi qo'shilgan shakli bo'lar ekan verb ing ya'ni verb one feeling hech narsa qo'shilmagan shakliga ing qo'shilgan shakli bo'lar ekan feeling verb two ya'ni ikkinchi shakli past simple shakli bo'lar ekan lekin jadvalimizda ya'ni irregular verbs jadvalimizda bo'lmasa biz verb wer ga ed qo'shimchasini qo'shimiz kerak bo'lar ekan azizlar va oxirgi shaklimiz uh, esa verb three fe'lning uchinchi shakli uning nomi past part Ani endi esa the past simple tense zamona strukturasi haqida gaplashamiz avvalambor keling the present simple tense zamonining strukturasini eslab olamiz Subject verb 1 s i s an en objekt right past simple tense zamonida esa mana shu wer one wer toga o'zgarar ekan yoki agar u regular fe'l bo'ladigan bo'lsa verb 1 d, -E -D i di shakllarida gaplarni tuzishimiz fe'llarni qo'llashimiz mumkin bo'lar ekan azizlar keling gap misolida yaxshilab tushunib olamiz aziz and aziza often go to the cinema. aziz va aziza tez tez kinoga borishadi ushbu gapimiz the present simple tense zamonida tuzildi ya'ni often go tez tez borishadi go aziz and aziza bo'lganligi uchun bu bo z ga teng bo'ladi va shuning uchun men go fe'lini ishlatyapman bu yerda ana endi xuddi mana shu gapimizni biz o'tgan zamonda gapirishga ya'ni the past simple tense uh, zamonida uh, gapirishga harakat qilamiz esingizda the past ya'ni past so'zining tarjimasi present bu hozirgi past esa o'tgan demak bugungi bizning mavzuyimiz the past simple tense o'tgan oddiy zamon tarjima qilmaslikni maslahat beraman lekin tushunishingiz uchun men aytib uh, o'tdim past bu o'tgan uh, zamon demak aziz an aziza often go to the cinema aziz va aziza tez tez uh, kinoga borib turishadi deylik ular kecha kinoga borishdi aziz and aziza went to the cinema yesterday yesterday, yesterday. kecha aziz and aziza aziz va aziza to the cinema kinoga went borishdi went bu go fe'lining ikkinchi shakli ya'ni past simple shakli demak bizning go fe'limiz bu irregular verb ekan keling endi regular fe'l yordamida biz gap tuzib ko'ramiz era fe'lini oladigan bo'lsak u yetib kelmoq deb tarjima qilinadi va u regular fe'l hisoblanadi uni oxiriga biz d qo'shimchasini qo'shishimiz kerak bo'ladi misol uchun laziz arrived in New York last week. laziz kecha nyu yorkka ke yetib keldi bu yerda erray fe'liga di qo'shimchasi qo'shildi xolos nega chunki u i harfi bilan ya'ni unli harf bilan tugayapti yana i di qo'shish lozim emas ya'ni mumkin emas azizlar A keling endi i di qo'shimchasi qo'shiladigan fe'l yordamida gap tuzib ko'ramiz misol uchun last year george wanted to learn Uzbek. o'tgan yili George o'zbek tilini o'rganmoqchi edi last year George wanted want bu xohlamoq fe'li U t harfi bilan tugaganligi sababli unga ed qo'shimchasi qo'shiladi last year george wanted to learn Uzbek. o'tgan yili George o'zbek tilini o'rganmoqchi edi xo'sh gaplarni to'g'ri tuzish fe'llarni to'g'ri qo'llash gaplarda to'g'ri ishlatishni aniqlashtirib oldik ana endi esa keling aniqlashtirib olamiz xo'sh qachon ishlatiladi bu zamon umuman nega ishlatiladi bu zamon demak the past simple tense zamoni tarjima qilganimizdek bu o'tgan zamon va simple so'ziga e'tibor bering oddiy tarjimasi oddiy demak bu o'tgan zamonda bir nuqtada bajarilgan har qanday ish harakati misol gaplarimizda biz buni ko'rdik last year George wanted to learn uh, Uzbek. o'tgan yili George o'zbek uh, tilini o'rganmoqchi edi ya'ni o'tgan zamonda bir uh, nuqtada sodir bo'lgan va o'tib ketgan ish harakati lekin the past simple tense zamoni yana bir holatda ham ishlatiladi o'tgan zamonda takroriy bajarilgan ish harakatlarini ham biz aynan mana shu zamonda ifodalaymiz misol uchun i went swimming two years ago. 2 yil avval men suzishga qatnashardim ya'ni 2 yil avval qandaydir vaqt davomida men har kuni yoki haftada 3 marta yoki burayda, bir oyda 1 marta suzishga borib turardim ya'ni mening harakatlarim takroriy takroriy edi va mana shu harakatlarga mana shunday harakatlarga the past simple zamoni ishlatiladi har bir zamonda bo'lganligi kabi ya'ni biz buni avvalgi uh, o'tgan strukturalarimizda zamonlarimizda ham ko'rib chiqdik har bir zamonning o'zining kalit so'zlari inglizcha nomi esingizdami albatta clue words yoki key words, kalit so'zlar to'g'ridan to'g'ri tarjima qilamiz Key kalit kalit so'zlari uh, bor azizlar bu zamonning kalit so'zlarini keling daftarimizga yozib yodlab olamiz eng birinchi bir eng ko'p ishlatiladigani bu yesterday. Yesterday. kecha ego ego masalan ishlatishingiz mumkin to years ago ikki yil avval last o'tgan o'tgan shanba last saturday va diqqat qiling mana shu last so'zimizni biz qanday ishlatishimiz mumkin faqatgina masalan last saturday o'tgan shanba emas balki a, last month o'tgan oy last a, year o'tgan yili last week o'tgan hafta shakllarida ham ishlatishimiz mumkin izlar keyingisi in inni berganimizda biz albatta undan keyin yilni berishimiz kerak masalan deylik in two 2000... n ikki ming o'ninchi yilda yana bir so'zimiz back ya'ni xuddi orqa orqaga degan ma'nodagi back two years back ikki yil avval ikki yil oldin degan ma'noda ham ishlatiladi azizlar. ana endi esa keling the past continuous tense zamoni haqida gaplashamiz avvalambor uning tarjimasiga e'tibor berib ma'nosini tushunib olamiz azizlar past o'tgan continuous davom demak o'tgan zamonda biroz muddat qanchadir muddat davom etgan ish harakatlariga biz the past continuous tense strukturasini uh, ishlatar ekanmiz uh, gaplar juda ham oddiy tuziladi xuddi uh, o'sha the present continuous tense zamonini eslab olamiz u yerda biz ega subject, to be, to be fe'lining present bo'lganligi uchun uh, m is -E r hozirgi zamon shaklini ishlatayotgan edik keyin asosiy fe'limizga ya'ni verb wor ga ing qo'shib keyin gapning boshqa bo'laklarini yozayotgan edik the past continuous tense strukturasida ham deyarli mana shu ish bajariladi bu yerda faqatgina to be fe'li o'zgaradi sabab bizning oldingi zamonimiz ya'ni the present continuous tense edi O'shaning uchun ya'ni present bo'lganligi sababli biz to tubining present shaklini ishlatayotgan edik ana endi esa the past continuous tense strukturamizda biz to tubining o'tgan zamon shaklini ishlatamiz esingizdami birinchi darsimizda to be fe'lini o'tgandik, to'g'rimi eslab ko'ring hozirgi zamondagi shakli to tubining bu am is -E r lekin o'tgan zamonda uning shakllari ikkitagina ya'ni uh, present zamonda uchta shakli bo'lsa o'tgan zamonda past zamonda esa uh, ikkitagina shakli bor bu was va were demak the past continuous tense zamonini biz mana bu ketma ketlikdagi struktura yordamida gaplar uh, tuzishimiz mumkin bo'lar ekan subject ega to be ning was va were shakllari keyin asosiy fe'lga ing qo'shamiz va object to'ldiruvchi va gapning o'sha boshqa bo'laklari ana endi sizda savol tug'ilishi mumkin qachon was, qachon we're ishlatiladi deb Was bu birlik uchun ishlatiladi biz uni I, men birlik bo'lganligi uchun He, she, it ya'ni u o'g'il bola he, qiz bola she, jonsiz narsa hayvonlar uchun it ya'ni mana shu to'rtta olmosh uchun ya'ni bu ismlar bilan ham o'zgartirilishi mumkin masalan uh, uh, he uchun George bo'lishi mumkin she uchun sara bo'lishi mumkin it uchun bo'lsa qandaydir bir kuchukni nomi ham uh, bo'lishi uh, mumkin va qolganlariga uh, ya'ni ko'plikdagi you we they uchun esa were ko'plikdagi fe'l ishlatiladi keling buni gaplar orqali yaxshiroq tushunib olamiz yesterday at sevn o'lo i was doing yoga kecha soat 7 da men yoga bilan shug'ullanayotgan edim I bo'lganligi uchun was yordamchi fe'li ishlatildi ya'ni to be ning was shakli ishlatildi keyin do fe'liga biz ing qo'shimchasini qo'shdik xuddi shu gapni keling uh, she bilan olamiz she was doing yoga yesterday at 7. o'lo kecha u soat da yoga bilan shug'ullanayotgan edi e'tibor bergan bo'lsangiz men yesterday at 7 o'clock so'zini birinchi gapda gapning boshiga ikkinchi gapda esa gapning oxiriga qo'ydim bu mana shu zamondagi kalit so'zlardan hisoblanadi va uni gapni boshiga qo'yamizmi oxiriga qo'yamizmi farqi yo'q azizlar bu zamonda ya'ni bu zamon o'tgan zamon bo'lganligi uchun yesterday boyagi the past simple tense tamonidagi yesterday so'zi ishtirok etdi lekin bu zamonda biz ish harakati aynan qachon ishlatilganligini bajarilganligini aniqroq aytib berishimiz shart bo'lganligi uchun ya'ni continuous continuus deyapmizku bu yerda biz aniqlashtirishimiz kerak ya'ni ish harakati biroz davom etganligini va o'tgan zamonning aynan qaysi qismida bo'lganligini aniqroq gapirishimiz kerak shuning uchun oddiygina qilib yesterday deb qo'ya olmaymiz albatta yesterday qachon buni aniqroq aytishimiz kerak va men mana shu ikkita gapda yesterday at o'clock gaplarini so'zlarini ishlatdim azizlar demak kecha soat yettida aniqlashtirib aytyapman kecha yettida so kecha soat yettida aniq nima qilayotganim haqida uh, gap ketyapti va mana bunday gaplar ya'ni masalan uh, last year this time deyishimiz mumkin ya'ni the past continuous tense strukturasining zamonining kalit so'zlari clue words mana shunday so'zlar hisoblanadi yesterday at o'clock last year this time aniqroq qilib gapirishimiz kerak bo'ladi o'tgan yani, yili qachon Uh, kecha soat nechida aniqroq ko'rsatib uh, aytib berishimiz kerak bo'ladi yana key wordsdan ya'ni clue words kalit so'zlardan yana boshqalari bu misol uchun all night tuni bilan uh, yesterday all morning kecha ertalab bilan throughout the night throughout the night butun tun davomida uh, yesterday from two, uh, to kecha soat ikkidan to'rtgacha va yana boshqalari xuddi shunga o'xshash faqat o'sha vaqtini o'zgartirib o'zgartirib ishlatishimiz mumkin azizlar keling endi darsimizga xulosa qilamiz the past simple tense strukturasi zamoni o'tgan zamonda bir nuqtada bajarilgan yoki bir muddat qaytarilib qaytarilib bajarilgan odatiy holatga kirgan ish harakatlari uchun ishlatilar ekan the past continuous tense zamoni esa o'tgan zamonda bir muddat davom etgan va biz uchun aniq bo'lgan qachondan qachongacha aniqligi bildirilayotgan zamonlarga ishlatilar ekan ya'ni simple bu oddiy continuous esa davomiy demak simple o'tgan zamondagi oddiy ish harakatlari bu bir nuqtada sodir bo'ladi yoki qayta qayta takroran takroran sodir bo'ladi continuusda esa ish harakati biroz muddat davom etadi o'ylaymanki bugungi mavzuyimiz sizlarga tushunarli bo'ldi tushunmagan bo'lsangiz savollaringizni albatta izohlarda yozib qoldiring dars so'ngida siz o'zingiz mustaqil tarzda gaplar tuzib izohlarda yozib qoldiring azizlar gaplaringizni kutib qolaman aslo uyalmang va tortinmang xatolar ustida ishlab inson o'zini rivojlantiradi shuning uchun gaplar tuzamiz yozamiz va xatolar bo'lsa men ularni albatta to'g'rilab aynan qayerda xato ekanligini sizga yozib yuboraman azizlar eslatib o'taman ushbu video darsliklar to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman azizlar agar siz ham ushbu kanal rivojiga o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz men bilan instagram direct orqali the muallima akkauntida aloqaga chiqishingiz mumkin hali ham kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz albatta subscribe tugmasini bosing azizlar qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz esa har gal yangi video yuklaganimda sizga xabarnoma keladi va kirib birinchilardan bo'lib video darslarni ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi azizlar meni boshqa ijtimoiy tarmoqlarda ham taqib etishingiz mumkin ayniqsa telegram kanalimda juda ham ko'p qiziqarli kerakli va foydali materiallarni yuklab qo'yganman va yuklashda davom etyapman azizlar obuna bo'lishni unutmang savol va takliflaringizni izohlarda yozib qoldiring azizlar keyingi video darsimizda ko'rishguncha omon om, bo'ling hello my dear students assalomu alaykum ingliz tilida zamonlar video darsliklar to'plamining oltinchi darsiga xush kelibsiz bugungi darsimizda biz sizlar bilan yana ikkita zamonni o'tamiz azizlar biz bu video darsliklar to'plamida zamonlarni osonidan qiyiniga qarab o'rganib kelmoqdamiz va aynan bugungi darsimizda biz yana bir oson zamonlardan biri ya'ni the future simple tense and the future continuous tense zamonlarini o'tamiz azizlar tayyor bo'lsangiz darsimizni boshladik <laughs> ha aytgancha dars avvalida eslatib o'taman agar siz ushbu videorolikni videodarslikni ilk bor ko'rayotgan bo'lsangiz albatta bu mavzular boshidan boshlab ko'rib keling ya'ni 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi va 5-chi darslarni ko'rmasdan mana shu 6-chi darsni ko'rmang azizlar chunki bu mavzular uzviy bir biri bilan bog'liq birini ko'rishdan oldin undan osonroq va undan oldingi mavzularni ko'rib olish shart azizlar. ushbu video darsliklar to'plami homiysi akadem nashr nashriyotiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman azizlar ular menga ushbu video darsliklarni suratga olishda işte, montaj qilib sizlarga taqdim etishda işte, yaqindan yordam berayotganlari uchun kattadan katta rahmat agar siz ushbu nashriyotdan kitob xarid qilayotganingizda ze muallima yigirma promokodini aytadigan bo'lsangiz ular sizga chegirma qilib berishadi azizlar demak mavzuimizni boshladik the future simple tense xo'sh birinchi biz o'tgan zamon the present simple tense zamoniga biroz o'xshaydi to'g'rimi faqatgina present va future so'zlari bir biridan ajralib turibdi biz ilk darsimizda the present simple tense zamonini ya'ni hozirgi zamonni hozirgi zamonda umuman ingliz tilida eng ko'p ishlatiladigan zamonni o'tgan edik undan keyingi darslarimizda esa aynan o'tgan darsimizda ya'ni 5. darsimizda biz the past simple tense ya'ni o'tgan oddiy zamon bu zamon ham ingliz tilida ko'p ishlatiladi azizlar va bugungi the future simple tense ya'ni kelasi oddiy zamon bu zamon ham kam ishlatilmaydi ingliz tilida demak mana shu uch zamon bir biriga o'xshar ekan ya'ni nimasi bilan o'xshaydi oddiy zamonligi bilan ya'ni bu strukturadagi ish harakatlari bir nuqtada sodir bo'ladi yoki takroran takroran sodir bo'ladi azizlar lekin ularning bir biridan katta farqi shuki biri o'tgan zamon biri hozirgi zamon va biri kelasi zamon demak biz o'tgan va hozirgi zamonni aniqlashtirib oldik bugungi missiyamiz esa kelasi zamonda ya'ni the future simple tense zamonida bu ish harakati qanday bajarilishini aniqlab olish qoldi demak nomi bilan aytib turibdi kelasi the future demak bu zamondagi barcha ish harakatlari kelasi zamonda bajariladi va simple oddiy ekanligi uchun u bir nuqtada bajariladi ya'ni masalan deylik men ertaga kelaman i will come tomorrow i will come tomorrow men ertaga kelaman xo'sh azizlar bu yerda yangi so'z ko'ryapmiz ya'ni o'tgan mavzularimizda bizda yordamchi fe'llardan uh, to be to have to do yordamchi fe'llari bor edi lekin bu zamonda bizga will yordamchi fe'li qo'shildi esingizda bo'lsa ilk videoyimizda ya'ni zamonlarga tegishli birinchi darsimizda biz ko'rib chiqqandik ingliz tilida 5 ta yordamchi fe'l bor bular to do simple aspektlarda ishlatiladi to be continuous aspektlarda ishlatiladi to have perfect aspektlarda ishlatiladi va mana bugun o'tadiganimiz future zamonlarida ishlatiladigan bu will will hech qanday tarjimaga ega emas u faqatgina mana shu kelajakda biron bir ish harakati bajarilishini biron bir voqea sodir bo'lishini bizga tushuntirib beradi ya'ni masalan deylik i will come tomorrow men ertaga kelaman mana shu kelaman ya'ni kelajakni bildiradigan qismini bizda yasashga yordam berar ekan kitoblarda ya'ni ko'pincha eski kitoblarda e'tibor bersangiz uh, will va shall yordamchi fe'llari berilgan bo'ladi ya'ni uh, will yordamchi fe'lini siz barcha olmoshlarga ishlatishingiz mumkin bir olmoshlarni eslab olaylik i you he she it we you zey ya'ni you nega ikkita chunki birinchisi siz yoki sen ya'ni bu bir shaxsga qaratib gapirilgani va ikkinchi youmiz sizlar to'g'rimi okay endi mana shu barcha olmoshlarga biz wellni ishlatishimiz mumkin ya'ni barchasiga will ishlatiladi lekin o'sha eski kitoblarimizda bizga ko'rsatiladigan beriladigan shell ham bor kelasi zamonni ifodalash uchun ishlatiladigan yordamchi fe'llardan degan shell faqatgina ikkita olmosh uchun ishlatiladi bu ham birinchi shaxs ya'ni men va biz ya'ni birinchi shaxs birlik men birinchi shaxs ko'plik biz i shall we shall shell hozirda umuman ishlatilmayapti desak ham bo'ladi ya'ni nima ma'noda ishlatilmayapti ya'ni kelajakni ifodalash ma'nosida ishlatilmayapti birinchidan bu o'quvchilarga ya'ni aynan qaysi olmoshga ishlatilishini eslab qolishda qiyinchilik tug'dirdi balki ko'proq will muomalaga kirib ketdi ya'ni asosan kelajakni ifodalash uchun will yordamchi fe'li ishlatilmoqda azizlar ana endi esa keling mana shu the future simple tense zamonida gaplar qanday tuzilar ekan ko'rib chiqamiz demak birinchi doimgidek biz gapning egasi ya'ni subjectni yozib olamiz subject undan keyin future ya'ni kelajak zamon ekanligini bildirish uchun will ni ishlatamiz va undan keyin asosiy fe'limiz ya'ni ma'no tashuvchi mustaqil fe'limizni yozamiz bu esa bizda verb ant undan keyin esa objectni yozamiz misol uchun boyaga aytgan gapim i will come tomorrow i will come tomorrow ana endi Aa, bu zamonda qanday qilib savol gaplar tuziladi yoki inkor gaplar tuziladi degan savol sizda tug'ilishi mumkin inkor gaplar ham savol gaplar ham juda oson tuziladi ya'ni inkor gap tuzayotganimizda bizning o'sha şey, inkor ma'noni beruvchi not qo'shimchamizni yuklamamizni ishlatsak bo'ldi azizlar ya'ni mana bu gapga e'tibor bering men ertaga kelmayman i will not come tomorrow i won't come tomorrow ya'ni will willdan keyin not uh, inkor yuklamasini qo'shib qo'ydik xolos mana shu will not ni biz qisqartirib ishlatsak ham bo'lar ekan faqat norasmiy yerlarda ya'ni umuman rasmiy ingliz tilida qisqartirishlar har uh, xil uh, ko'cha so'zlarini ishlatish umuman mumkin emas bu haqda alohida videoda gaplashamiz norasmiy yerlarda mana shu will not ni qanday qilib qo'shib qisqartirib ishlatish mumkinligiga e'tibor qiling will not won't will not won't ya'ni ko'rdingiz o'zingiz qisqarib ketdi bu yerdagi ikkita l va I harflari yo'q bo'lib ketdi va not so'zida ham o'zgarish sodir bo'ldi xo'sh azizlar demak inkor gaplarimizni biz mana shu tartibda quramiz subject will not were one object i will not come tomorrow ana endi esa so'roq gaplarni tuzamiz so'roq gaplarimiz ham juda oson tuziladi mana shu yordamchi fe'limiz will ni oldinga o'tkazsak bo'ldi will subject verb 1 and then object ya'ni masalan sen ertaga kelasanmi deb so'rab ko'ramiz will you come tomorrow sen ertaga kelasanmi will you come tomorrow mana shu tarzda gaplarni tuzishimiz mumkin, azizlar. xo'sh esingizdami bu zamon qachon ishlatilishi ha bu zamon kelasi zamonda bir nuqtada bajariladigan ish harakatlari uchun ishlatiladi va bugungi mavzuyimiz ya'ni bugungi ikkinchi mavzuyimiz the future continuous tense zamonida esa ish harakati kelasi zamonda biroz muddat davom etgan holda sodir bo'ladi ya'ni bajariladi bu zamon continuus bo'lganligi sababli bu yerda bizga albatta tubi yordamchi fe'li va asosiy fe'limizga ING qo'shilishi shart azizlar diqqat qiling qanday qilib gaplarni yasaymiz subject will be plus word one ING and object. masalan gap tuzishga harakat qilib ko'ramiz men ertaga soat 8 sakkizgacha ingliz tili bilan shug'ullanayotgan bo'laman ya'ni ingliz tili darslarimni qilayotgan bo'laman i will be learning english ya'ni bu yerda will kelajakni bildiryapti b verb ing esa ish harakati kelajakda qaysidir vaqt oralig'ida biroz muddat davom etishini bildiryapti azizlar bu zamonda ham so'roq va inkor gaplarni tuzish juda ham oson yana inkor gap tuzish uchun biz not yuklamasini qo'shsak bo'ldi ya'ni i will not be learning english men ingliz tili o'qimayotgan bo'laman i will not be studying i will not be nimadir ya'ni will dan keyin notni qo'shsak bo'ldi so'roq gaplarda esa xuddi the future simple tense ga o'xshab will yordamchi fe'limizni egadan oldinga ya'ni sabjektdan oldinga qo'ysak bo'ldi will you be learning english tomorrow from 7 to 8? Ertaga soat 7 dan 8 gacha ingliz tili bilan shug'ullanayotgan bo'lasizmi demak strukturamiz will subject be Word one ing and then object ekan azizlar ana endi esa keling mana shu ikkita zamonning kalit so'zlariga ya'ni clue words keywords ga e'tibor bersak the future simple tense, ya'ni simple oddiy bo'lganligi uchun uning so'zlari ham juda ham oddiy bo'ladi ya'ni masalan deylik tomorrow boya men buni gapda ishlatdim Tomorrow, ertaga mm, after after two years next week next month next year next semester next saturday um, next mother next ya'ni next nextdan keyin uh, ishlatib uh, ketaveramiz uh, in uh, predlogini ham ishlatishimiz mumkin lekin bu yerda o'sha biz o'tgan the past simple dan farqli o'laroq, ya'ni u past o'tgan zamon bo'lganligi uchun u yerda biz o'tgan yilni o'tib ketgan yilni berayotgandik bu yerda esa in deb berganimizdan keyin keladigan yilni uh, berishimiz uh, kerak bo'ladi ya'ni masalan deylik uh, in 2025 misol uchun lekin the future continuous tense zamonida esa biz xuddi uh, the present continuous tence uh, the past continuous tense zamonlariga o'xshab ish harakati aynan qachon qay uh, qay davomiylikda uh, sodir bo'lishini bajarilishini aniqroq aytishimiz shart azizlar ya'ni misol uchun next year this time, tomorrow from 2 to 4, tomorrow at 8 o'clock va hokazo ya'ni vaqtni mana shunday aniqlashtirib beradigan bo'lsangiz demak siz the future continuous tense zamonini ishlatayotgan bo'lasiz azizlar ya'ni the future simple tense zamonida ish harakati kelasi zamonda qaysidir bir nuqtada sodir bo'ladi lekin the future continuous tense zamonida esa ish harakati biroz muddat davom etadi chunki u o'z nomi bilan aytib turibdi continuus davomi mana shunaqa gaplar azizlar agar mavzuimizni tushungan bo'lsangiz albatta gaplaringizni izohlarda kutib qolaman azizlar har qanday savol va takliflaringizni ham yozishni unutmang va albatta hali ham subscribe bo'lmagan bo'lsangiz albatta subscribe tugmasini bosing azizlar sizlarni yana ham qiziqarliroq darslar kutmoqda video yoqqan bo'lsa like yoqmagan bo'lsa dislike tugmalarini bosamiz juda ham yoqqan bo'lsa do'stlarimiz bilan bo'lishib ularni ham mana shu kanalga taklif qilamiz azizlar ha aytgancha ushbu video darsliklar to'plami homiysi Akadem nashr nashriyotiga ham o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz ulardan respublikaning eng sara va sifatli kitoblarini xarid qilayotganingizda the muallima yigirma promokodini aytsangiz ular sizga chegirma qilib berishadi azizlar ko'rishguncha omon bo'ling Goodbye. hamma hammaga assalomu alaykum darsimizga xush kelibsiz azizlar siz ingliz tilida zamonlar video darsliklar to'plamining 7 darsidasiz va bugungi sizlar bilan o'tadigan mavzuimiz going to strukturasi bu zamonni biz kelasi zamon uchun ishlatamiz ya'ni kelasi zamonda bajarishni rejalashtirib qo'ygan ishlarimiz uchun ishlatamiz azizlar biz o'tgan darsimizda ya'ni 6 darsimizda the future simple tense va the future continuous tense zamonlarini o'tgandik agar ularni tomosha qilmagan bo'lsangiz albatta u yerga qaytib oling qaytib ushbu videoni tomosha qilib keyin mana bu bugun biz o'tadigan videoga qaytib kelishingizni so'rayman chunki u yerda biz kelasi zamonda ishlatiladigan ya'ni ko'p ishlatiladigan kelasi zamonni ifodalashda ko'proq ishlatiladigan o'sha will uh, strukturasini will yordamchi fe'lini va o'sha uh, the future continuous tense the future simple tense zamonlarini o'tdik azizlar bugungi darsimizda esa bugungi darsimiz esa uh, uh, mana shu uh, will strukturasidan juda katta farq qiladi sababi qiziq bo'lsa videoni oxirgacha tomosha qilamiz <Sessizlik> eslatib <Sessizlik> o'taman ushbu video darsliklar to'plami homiysi akadem nashr nashriyot azizlar u yerda siz respublikaning eng sifatli kitoblarini topishingiz mumkin va xarid vaqtida z muallima yigirma promokodini aytadigan bo'lsangiz ular sizlarga chegirmalar qilib berishadi azizlar demak willni bir eslab olamiz willni qachon ishlatardik will yordamchi fe'lini ya'ni the future simple tense zamonini biz kelajakda sodir bo'ladigan bir ish harakatlari bir nuqtada sodir bo'ladigan ish harakatlari uchun ishlatar edik azizlar agar siz will willni ya'ni masalan deylik men ertaga kelaman deb aytadigan bo'lsangiz bu yerda siz rejasiz gapirayotgan bo'lasiz the future simple tense zamoni kelajakda rejasiz bajariladigan ish harakatlari uchun ishlatiladi agar siz biror narsani kelajakda bajarishga reja qilib qo'ysangiz ya'ni masalan deylik keyingi hafta fransiyaga jo'nab ketaman deb aytadigan bo'lsangiz ya'ni bu sizning rejangiz hamma tayyorgarliklar tayyor bo'lsa uh, siz bu yerda willni ishlata olmaysiz azizlar chunki will ya'ni the future simple tense zamoni rejalar uchun ishlatilmaydi balki u uh, bizning mana suhbat davomida qaror qilgan qarorlarimiz uchun uh, ishlatiladi ya'ni kelajakda uh, bajaraman hozir mana hozir gaplashyapmiz suhbat davomida qilaman deb aytadigan ish harakatlarimiz uchun ishlatiladi going to esa u o'z tarjimasi bilan ya'ni u bormoq e, degan ma'nosini bu yerda yo'qotadi u alohida bir struktura a, va u o'sha moqchiman degan tarjimaga ega bo'ladi keling uni asl ko'rinishiga e'tibor beraylik ya'ni strukturasiga biz uni ishlatayotganimizda ya'ni going to strukturasini ishlatayotganimizda subjectdan keyin albatta to be yordamchi fe'lini ishlatishimiz shart sabab mana going to bo'lyapti ya'ni bu yerda ing bor undan oldin albatta to be yordamchi fe'li turishi shart azizlar ya'ni egidan so'ng subjectdan so'ng biz to be yordamchi fe'lini yozamiz undan keyin esa going tni yozib asosiy fe'limizni ya'ni o'sha ma'no tashuvchi tarjimaga ega bo'ladigan fe'limizni yozamiz va undan keyin esa gapning boshqa bo'laklari to'ldiruvchini yozishimiz mumkin azizlar diqqat qiling uh, gap misolida ko'ramiz i am going to leave tomorrow men ertaga ketmoqchiman i am going to leave tomorrow ya'ni bu yerda i ega i bo'lganligi uchun to be ning m shakli ishlatildi siz uni boshqa olmoshlarga yoki o'sha ismlarga moslab ya'ni qiz bolaning ismi bo'lsa o'g'il bolaning ismi bo'lsa ya'ni he she it bo'ladigan bo'lsa is ko'plik bo'ladigan bo'lsa ya'ni you ou they bo'ladigan bo'lsa ar yordamchi fe'llarini ya'ni to be ning shakllarini hozirgi zamondagi to be ning shakllarini ishlatishingiz kerak bo'ladi azizlar misol uchun keling ular bilan gap tuzib ko'raylik they are going to leave tomorrow ular ertaga ketishmoqchi are going to leave tomorrow savol tuzayotganimizda esa mana shu yordamchi fe'limiz to be oldinga chiqadi misol uchun sen ertaga ketmoqchimisan are you going to leave tomorrow are you going to leave tomorrow sen ertaga ketmoqchimisan inkor gapni taxmin qilib ko'ringchi qanday tuzamiz albatta azizlar ofaring ya'ni not qo'shimchasini yordamchi fe'limizga qo'shsak bizda inkor gap tayyor bo'ladi i am not going to leave tomorrow men ertaga ketmoqchi emasman i am not going to leave tomorrow demak azizlar going to bu deb tarjima qilinadigan bir kelajakni ifodalovchi struktura ekan u albatta to be going to va verb on strukturasi mana shu shaklda doim yasaladi uni albatta o'tgan zamonda ya'ni mana shunaqa qilmoqchi edim deb ham ishlatish mumkin bunda to be fe'li o'tgan zamonga o'zgaradi buni esa biz kelasi boshqa darsimizda o'tamiz azizlar o'ylaymanki mana shu bugungi sizga tushuntirib bermoqchi bo'lgan mavzuyim tushunarli keling bir xulosa yasab olaylik demak kelajakni ifodalash uchun usullar strukturalar zamonlar ko'p ekan aynan o'tgan darsimizda ya'ni kecha va bugungi o'tayotgan darsimizda ya'ni a, the future simple tense va a, going to strukturalarida farq juda yam katta ekan ya'ni agar biz will yordamida bir gap ifodalab bir gapni aytadigan bo'lsak bunda biz reja qilmagan bo'lamiz ya'ni agar siz kelajakdagi rejalaringiz ya'ni qilaman qilmoqchiman deb aytmoqchi bo'lgan gaplaringizga going to ni ishlatar ekansiz hech qachon will ni rejalashtirib qo'ygan ishlarga ishlatmang faqatgina going to toni ishlatish mumkin va going to strukturasi gapda subject to be going to wer one object ko'rinishida keladi buni gaplar misolida ko'rib chiqdik inkor gap tuzmoqchi bo'lsak esa mana shu yordamchi fe'l to be ga biz not qo'shimchasini yuklamasini qo'shsak bo'ldi so'roq gaplarimizda esa to be yordamchi fe'li subjectdan, ya'ni egadan oldinga -e chiqadi azizlar va bu zamonda yordamchi so'zlar xuddi o'sha kelajak uchun ishlatiladigan yordamchi so'zlar bilan bir xil ya'ni tomorrow next month, next year uh, next semester, uh, next saturday va hokazo va hokazo mana shu strukturani going to strukturasini ishlatib kelasi zamondagi ya'ni the future simple tense zamonidagi uh, kalit so'zlarni clue words key wordni ishlatsangiz bo'ldi azizlar hammasi tushunarli uh, bo'ladi o'ylaymanki bugungi mavzuyimiz sizga tushunarli bo'ldi ana endi esa o'zingiz mustaqil tarzda gaplar tuzishga harakat qilib ko'ring azizlar ertaga kelasi darsimizda ko'rishguncha omon bo'ling haytgancha ushbu video darsliklar to'plami homiysi Akadem nashr nashriyotiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman azizlar u yerdan kitob xarid qilayotganingizda the muallima yigirma promokodini aytish esingizdan chiqmasin axir bu promokodni aytsangiz ular sizga chegirmalar qilib berishadi kanalimga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz albatta hozirroq subscribe tugmasini bosing azizlar video yoqqan bo'lsa like yoqmagan bo'lsa dislike tugmalarini bosib do'stlarimiz bilan ham ushbu video darslikni bo'lishamiz azizlar ko'rishguncha omon bo'ling good bye hello my dear friends welcome to my channel assalomu alaykum azizlar kanalimga ge xush kelibsiz sizlar bilan ingliz tilidagi zamonlar video darsliklar to'plamining mana bugun 8 qismiga ham kelib qolibmiz azizlar bugungi darsimiz biroz murakkabroq bo'ladi sababi bu mavzu asosan advanced english uchun mo'jallangan. ya'ni biroz yuqoriroq darajadagi o'quvchilar uchun mo'jallangan Uh, mavzu hisoblanadi ya'ni uni biz boshlang'ich uh, darajalarda uh, o'tmaymiz va uh, ishlatmaymiz ham shuning uchun eng avvalo mana shu uh, bugungi biz o'tadigan zamonni yaxshilab tushunib olish va boshqa zamonlardan farqlay olish uchun albatta the past simple tense zamonini the present perfect simple zamonlarini aniq va ravshan yodlab qay hollarda ishlatiladi qay hollarda ishlatilmaydi buni yaxshilab anglab olish kerak azizlar agar tayyor bo'lsangiz darsimizni boshlaymiz dars avvalda iltimos qilgan bo'lardimki agar iloji bo'lsa daftar va ruchkalaringizni olib dars davomida o'zingizga kerakli kelajakda kerakli bo'ladi deb hisoblaydigan qismlarini yozib borsangiz azizlar chunki bu video darslikni siz qayta qayta ko'rish niyatingiz yo'q albatta vaqtingiz ham bo'lmasa kerak va agar daftaringizga kerakli qaydlarni yozib qo'ysangiz albatta bir kun kerak bo'lganida ochib qarab tezgina bugungi biz o'tadigan mavzuni eslab olasiz azizlar va albatta eslatib o'tishim kerakki ushbu video darsliklar to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti azizlar bu nashriyot respublikada o'zining sifati bilan ajralib turadi u yerda siz eng sara kitoblarni va o'zingiz sevgan barcha kitoblarni topa olasiz eng muhimi esa hozir ular mening obunachilarimga chegirmalar berishmoqda u yerdan kitob xarid qilayotganingizda the muallima yigirma promokodini aytsangiz chegirmani olasiz azizlar nega the past perfect simple tense zamoni murakkab hisoblanadi sababi u the present perfect simple tense zamonining o'tgan zamon shakli bu de nima degani deyotgan bo'lishingiz mumkin sababi biz the present perfect simple tense zamonini o'tayotganimizda u yerda biz aytgandik the present perfect simple tense zamoni o'tgan zamon bilan hozirgi zamonni bog'lovchi bir bir bilan uzviy bo'lgan yangi xabarlarni beradigan de zamon degandik to'g'rimi ha va qolaversa the present perfect simple tense zamonida yaqindagina ya'ni yaqin o'tmishda sodir bo'lgan ish harakatlari ifodalanadi xo'sh unda the past perfect simple tense nima keling avval biz the past simple tense tenseni o'zini is, eslab olamiz ya'ni uh, the past perfect simple tense dan avval the past simple tenseni yaxshilab bilib olish shart azizlar to'liqroq ma'lumot uchun mana bu ilova orqali bizning o'sha the past simple tense zamonimizga qaytib chuqurroq o'rganib olishingiz mumkin hozir esa men qisqacha eslatib o'taman the past simple tense zamoni bu oddiygina o'tgan zamon undagi ish harakatlari o'tgan zamonda bir nuqtada sodir bo'ladi yoki qayta qayta takroriy sodir bo'ladi bu qanday harakatlar masalan kecha biron bir ish qildim masalan deylik agar siz besh daqiqa oldin ham biror bir ishni qilgan bo'lsangiz bu albatta the past simple bo'ladi sabab ish harakati o'tib ketdi hatto bir soniya avval bajarilgan bo'lsa ham ish harakati tugab bo'ldi ya'ni bajarib bo'lindi o'tgan zamonda qolib ketdi shu sababdan bunday holatlarda ya'ni ish harakati o'tgan zamonda bajarilib o'sha şey yerda qoladigan ya'ni natijasi ham o'zi ham o'tgan zamonda sodir bo'ladigan ish harakatlariga biz the past simple tense zamonini ishlatamiz bu yerda bizga eng asosiy kerak bo'ladigan uh, so'z turkumlaridan ya'ni o'sha şey gap bo'laklaridan biri bu verb two agar irregular verbs jadvalimizda uh, verb to ya'ni bizga kerakli bo'lgan fe'lning verb to shakli bo'lmasa u regular fel hisoblanadi va biz unga di yoki idi qo'shimchalarini qo'shib uning o'tgan zamon shaklini yasab olamiz azizlar eslab oldikmi albatta offarin azizlar endi esa keling the past perfect simple tense haqida gaplashamiz a yo'q yo'q to'xtang undan oldin the present perfect simple tenseni eslab olamiz demak the present perfect simple tense bu o'tgan zamonda bajarilgan ish harakatining hozirgi zamonga bo'lgan natijasi ya'ni hozirgi zamonda bo'lgan natijasi misol uchun yaqindagina sodir bo'lgan ish harakati masalan i have just finished my homework men sizga xabar beryapman чтo što... yaqindagina ish harakatini bajarib tugatganimni ya'ni uyga vazifamni bajarib bo'lganimni i have just finished my homework bunda ish harakati o'tgan zamonda sodir bo'lyapti lekin uning natijasi aynan hozirgi zamonda ya'ni mening uyga vazifam bajarilgan u tayyorgina turibdi ana endi keling mana shu ikkita zamonni ya'ni the past simple tense va the present perfect simple tense zamonlarini birlashtiramiz qanday qilib the past perfect simple tense zamoni ham o'tgan zamonda sodir bo'lgan ish harakati lekin uning muhim jihati shundaki u the past simple tense zamonidan oldinroq sodir bo'ladi demak biz the past perfect simple tense zamonini the past simple tense zamonidan ham oldinroq sodir bo'lgan ish harakatlari uchun ishlatamiz azizlar misolga e'tibor qiling laziz arrived after we had had a dinner. ya'ni bu yerda laziz qachon yetib keldi qachonki biz tushlik qilib bo'lganimizdan keyin ya'ni biz avval tushlik qildik keyin esa laziz keldi tushunarlimi demak past simple zamonidan oldin sodir bo'lgan ish harakatlarini biz doim the past perfect simple tense zamonida ifodalaymiz azizlar ikkinchi qoida bor ya'ni birinchisi biz uh, the past perfect simple tence uh, zamonini uh, past simple zamonidan oldin sodir bo'lgan ya'ni o'tgan zamondan biroz oldinroq uh, vaqtda sodir bo'lgan ish harakatlari uchun ishlatsak yana biri uh, aniq ya'ni o'tgan zamonda aniq bir belgilangan vaqtdan oldin sodir bo'lgan ish harakatlari uchun ishlatiladi bu qanday misol gapga e'tibor bering It had started to rain by 9 pm yesterday ya'ni kecha soat 9 gacha yomg'ir yog'ishni boshlab bo'lgandi ya'ni bu yerda bizda specific time in the past bor ya'ni o'tgan zamonda aniq bir vaqt yesterday 9 pm kecha soat 9. va mana shu bizning specific time ya'ni o'tgan zamondagi aniq bir vaqtimizgacha ish harakati ya'ni yomg'ir yog'ishni boshlab bo'lgandi bir ish harakati boshlanib bo'lgandi azizlar o'ylaymanki biroz bo'lsa ham tushunib oldingiz azizlar bir narsani esdan chiqarmang the past perfect simple tense zamonining ikkinchi qismi doim the past simple tense bo'ladi ya'ni hozirgi tuzgan gaplarimizga o'xshab masalan uh, laziz arrived after we had had dinner ga o'xshab uh, bu yerda gap ikki bo'lim uh, ikki qismdan uh, iborat ya'ni birinchi qismida laziz arrived ikkinchi qismida esa we had had dinner va mana shu uh, laziz arrived doim past simpleda ya'ni the past simple tene zamonida strukturasida yoziladi azizlar doim yodingizda tuting ana endi esa yana ham tushunarliroq bo'lishi uchun keling bir ikkita uh, o'quvchilar tomonidan ko'pincha yo'l qo'yiladigan xatolarni ko'rib chiqamiz misol uchun gapga e'tibor <laughs> bering nodir was late because he missed the train nodir kech qoldi chunki u poyezdni o'tkazib o'tkazibyuborgandi xo'sh qani bu yerda xato nima deb o'ylaysiz nodir was late. bu past simple da yozilgan lekin ikkinchi qism ya'ni because he missed the train esa xato sabab u nega kech qoldi chunki u poyezdni o'tkazib yubordi ya'ni agar u poyezdga kech qolmaganda edi u vaqtida yetib kelardi demak qaysi ish harakati birinchi sodir bo'ldi albatta u poyezdni o'tkazib yuborgani birinchi sodir bo'ldi demak o'tgan zamonda sodir bo'lgan ish harakatlariga biz the past simple tense zamonini ishlatamiz lekin the past simpledan ham oldinroq sodir bo'lgan yani ish harakatlariga the past perfect simple tense ishlatamiz qayerdaki mana bu gapimizni biz mana bu shaklda to'g'irlab olishimiz shart nodir was late because he had missed the train nodir was late because he had missed the train nodir kech qoldi chunki poyezdni o'tkazib yuborgandi tushunarlimi ana endi ikkinchi misolimizga qaraymiz i didn't know that he left. i didn't know that he left. uni ketganini bilmagandim xo'sh men bilmaganim birinchimi yoki u ketgani birinchimi albatta u birinchi ketadi keyin uning ketganini men bilmayman to'g'rimi shuning uchun bu yerda biz avvalroq sodir bo'lgan ish harakatiga past the past perfect simple tense zamonni ishlatamiz va uh, undan keyingi sodir bo'lgan e ish harakatiga the past simple tense zamonni ishlatamiz demak qani gapimizni no to'g'irlashga harakat qilaylikchi i didn't know men bilmadim bilmagandim That he had left he had left u ketganini men bilmagandim mana shu misollardan ham gaplar qanday tuzilishini ya'ni constructions qanday gaplar tuzilish uh, ketma ketligini o'zingiz tushunib oldingiz keling bir ko'rib chiqamiz e'tibor bering uh, the present perfect simple tense zamonida subject have has verb three, and then object bo'lar edi to'g'rimi bu zamonimiz present emas balki past bo'lganligi uchun ham biz have havening had shaklini ya'ni have bu presentdaku uning past ya'ni had shaklini olamiz shunda formulamiz subject had verb 3 object shakliga o'zgaradi xo'sh savol so'zlarni qanday tuzamiz eslab ko'ring albatta azizlar offering you are the greatest students ever so hadni oldinga o'tkazamiz albatta har doim so'roq gaplarimizda yordamchi fe'llarimiz egadan oldinga o'tadi azizlar ya'ni had subject verb 3, object, question mark. In endi inkor gap tuzib ko'ringchi ya'ni inkor gapning uh, strukturasini aytingchi albatta not negative yuklama bizga kerak bo'ladi azizlar ya'ni subject had not verb 3 object Perfect job. Great azizlar ana endi esa o'zimiz mustaqil tarzda gaplar tuzamiz va izohlarda yozamiz azizlar ana endi esa bir qaytarib o'taman demak the past perfect simple tense zamoni o'tgan zamondan oldinroq sodir bo'lgan ish harakatlari uchun ishlatiladi yoki o'tgan zamondagi bir aniq vaqtga vaqtgacha sodir bo'ladigan ish harakatlari uchun ham ishlatiladi va bu yerda gapimiz ikki qismdan iborat bo'ladi ko'pincha va uning ikkinchi qismi birinchisi the past perfect simple tense bo'ladigan bo'lsa ikkinchisi albatta the past simple tense bo'ladi azizlar buni yodingizdan chiqarmang va albatta yasalishi juda ham oson ya'ni the present perfect simple zamoniga o'xshab oddiygina tuziladi faqatgina biz bu yerda have has larni olib tashlab o'rniga uning o'tgan zamon shakli ya'ni ikkinchi shakli hadni ishlatsak bo'ldi azizlar Keywords esa ya'ni esingizda keywords, clue words keywords, clue words. kalit so'zlar g javob ular o'zgarmaydi ya'ni perfekt zamonlarida biz bir xil kalit so'zlarni ishlatamiz ular esingizda agar esingizdan chiqqan bo'lsa hoziroq the present perfect simple tense zamoniga o'ting ya'ni zamoni tushuntirilgan video darsligimizga o'ting va u yerdan yozib oling o'ylaymanki daftaringizga allaqachon yozib olgansiz va yodlab ham olgansiz g jab so now I want to conclude my video ana endi esa darsimizga xulosa qilib video darsni video darsni tugatmoqchiman azizlar va albatta tushunmagan yerlaringiz bo'lsa va har qanday savollaringiz bo'lsa albatta izohlarda yozib qoldiring azizlar eslatib o'taman ushbu video darsliklar to'plami o'nta qismdan iborat va bugun biz sakkizinchi qismini o'tdik agar siz avvalgi qismlarni ko'rmasdan hozir mana bu video darsni ko'rayotgan bo'lsangiz kanalimda yangi bo'lsangiz avvalambor subscribe tugmasini bosing va mana shu english tenses playlistiga kirib u yerdan ketma ket barcha zamonlarni osonidan qiyiniga qarab ko'rib keling azizlar o'ylaymanki keyin ingliz tilida zamonlar bilan hech qanday muammoyingiz bo'lmaydi va eslatib o'taman ushbu video darsliklar to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti ular mening obunachilarimga chegirmalar qilib berishmoqda azizlar agar kitob xarid qilayotgan bo'lsangiz the muallima yigirma promokodini aytsangiz ular sizga chegirma qilib berishadi demak bugunga mana shu video yoqqan bo'lsa like yoqmagan bo'lsa dislike tugmasini bosishga majburmiz azizlar juda ham yoqqan bo'lsa do'stlaringiz bilan bo'lishing azizlar keyingi video darsda ko'rishguncha xayr omon bo'ling hamma hammaga assalomu alaykum azizlar kanalimga xush kelibsiz sizlar bilan men gavhar shodbegim ustozingiz va muallimangiz bugun to'qqizinchi darsimizdamiz ya'ni ingliz tilida zamonlar video darsliklar to'plamining to'qqizinchi qismiga keldik azizlar ertaga oxirgi dars va shu bilan bu a, video darsliklar to'plami o'z nihoyasiga yetadi azizlar o'ylaymanki mavzular tushunarli bo'lyapti tushunarli bo'lmayotgan bo'lsa albatta izohlarda nima tushunarli bo'lmayapti yozib qoldiring azizlar va bugungi darsimizda ham sizlar bilan biroz qiyinroq bo'lgan mavzulardan a, birini o'tamiz u yuqoriroq darajalarda o'tiladigan zamonlardan biri azizlar darsimiz boshlanishidan oldin eslatib o'taman ushbu video darsliklar to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti ularga o'z minnatdorchiligimni bildiraman va mening obunachilarimga ular chegirmalar qilib berishmoqda faqatgina xarid vaqtida the muallima yigirma promokodini aytsangiz bo'ldi bugungi mavzuyimiz the future perfect simple tense ops o'tgan dars o'tdikku deyotgan bo'lishingiz mumkin yo'q azizlar bu darsni biz hali o'tganimiz yo'q future kelasi o'tgan darsimizda biz the past perfect simple tense zamonini o'tdik ya'ni o'tgan zamon felini bugun esa kelasi zamon fe'lini o'tamiz bu zamonning the past perfect simple tense the present perfect simple tense zamonlardan farqi nimada farqi zamonida ya'ni birinchi o'tganimiz the present perfect simple tense edi ya'ni hozirgi tugallanmagan zamon ikkinchi ya'ni kechaga o'tgan darsimizda de, the past perfect simple tense bu o'tgan zamondan oldin sodir bo'lgan ish harakatlarini ifodalovchi o'tgan o'tgan zamon bugun esa kelasi zamon ya'ni kelasi zamonda aniq bir vaqtgacha bajarib bo'linadigan ish harakatlariga biz the future perfect simple tense zamonini ishlatamiz ingliz tilida esa siz bunday deyishingiz mumkin action that will be completed by a specific time in the future. yoki an action which will be completed after another action. ya'ni bu yerda ikkita holat bor azizlar demak birinchisi agar aniq kelajakda bir belgilab qo'yilgan vaqtgacha bir ish harakati bajariladigan bo'lsa bunda the future perfect simple tense zamoni ishlatilar ekan va agar kelajakda sodir bo'ladigan bir ish harakatidan keyin yana bir ish harakati sodir bo'laditgan bo'lsa ham the future perfect simple tense zamoni ishlatilar ekan azizlar mana bu gapimizga e'tibor qiladigan bo'lsangiz hammasi tushunarli bo'ladi azizlar they will have left for New York by tomorrow ertagacha ya'ni mana shu yerda specific time in the future, ya'ni kelajakda aniq bir vaqt qo'yilyapti by tomorrow ertagacha nimadir ish qilib bo'linadi qandaydir ish bajarib bo'linadi they will have gone for new york by tomorrow tushunarlimi ana endi ikkinchi misolga e'tibor qiling the film will have finished by the time we get there. biz u yerga yetib olgunimizcha film ya'ni kinoteatrga yetib olgunimizcha film tugab bo'ladi the film will have finished by the time we get there. biz u yerga we get there biz u yerga yetib olgunimizcha film will have finished tugab bo'lgan bo'ladi ana endi yana bir qoida esingizda bo'lsa the past perfect simple tense zamonida gap ikki qismdan iborat bo'lardi ko'pincha va uning ikkinchi qismi doim the past simple tense bo'lishi shart edi azizlar. the future perfect simple tense da ham xuddi shunaqa agar gapimiz mana shunday uzun ikki qismdan uch qismdan iborat bo'ladigan bo'lsa u yerda albatta mana shu ikkinchi qism the present simple tense bo'lishi shart azizlar misol uchun mana shu oxirgi gapimiz the film will have finished by the time we get we get there so um, get mana shu yerda uh, present the present simple tense zamonida Uh, yozilyapti ishlatilyapti va uh, birinchi qismi the future perfect simple tense bo'ladigan bo'lsa ikkinchi qismi the present simple tense bo'lishi shart bo'lyapti ana endi esa o'quvchilar tomonidan bajariladigan bajariladigan qilinadigan xatolarga uh, e'tibor qiling the film will end by eight o'clock e'tibor bering mana bu gapimizda by the time we get there gapimizda uh, bir harakat bor ya'ni kelajakda bajariladigan sodir bo'ladigan ish harakati va ungacha boshqa bir harakati sodir bo'lib bo'lyapti bu yerda esa kelajakda aniq bir vaqt berilyapti by eaght o'clock soat sakkizgacha film tugab bo'ladi mana shu yerda nima ishlatilgan will end ya'ni the future simple tense oddiygina kelasi zamon ishlatilgan bu esa xato bu yerda siz by um, specific time beryapsiz ya'ni kelajakdagi aniq bir vaqtni ko'rsatyapsiz demak bu yerda the future perfect simple tense ishlatilishi shart the film will have ended by eghti o'lok soat to'qqizgacha film tugab bo'lgan bo'ladi yoki yana bir misol the baby will go to bed by the time her dad comes from work ya'ni bu yerda aniq vaqt berilyapti by the time her dad comes from work uh, ya'ni kelajakda o'sha şey, uh, ish harakati bajarilishi aniqlashtirib aytilyapti uh, otasi ishdan kelgunicha to'g'rimi nima bo'ladi the baby will have gone to bed. uxlab qolgan bo'ladi will have gone will go emas will go xato ya'ni bu yerda uh, kelajakda uh, bir ishdan ish uh, sodir bo'lgunicha yoki aniq bir vaqtgacha bajariladigan sodir bo'ladigan ish harakatlariga biz the future perfect simple tense ishlatamiz shuning uchun ham the baby will have gone to bed gapi tuziladi bu yerda ham gap tuzish strukturasi juda ham oson chunki biz the present perfect simple tense zamonini mustahkam o'zlashtirib olganmiz azizlar u yerda gapimiz subject have has verb 3 object shaklida yasalar edi bu zamonimiz future ya'ni present emas future kelasi zamon bo'lganligi uchun biz qaysi yordamchi fe'lni qo'shishimiz kerak no, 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 yes willni qo'shishimiz kerak azizlar albatta will bu bizning 4-chi yordamchi felimiz edi Eslaysiz-da birinchi darsimizni albatta va mana shu will yordamchi fe'li kelajakni bildiradi demak gaplarni qanday tuzamiz Subject, will have wer three object ya? demak subject will have verb 3, ya'ni fe'lning uchinchi shakli uh, object. xo'sh so'roq gaplar qanday tuziladi albatta so'roq gaplar wilni oldinga chiqarishda uh, orqali chiqarish orqali yasaladi ya'ni will subject have verb 3 object inkor gaplarda esa biz yordamchi fe'limizga not qo'shimchasini qo'shamiz qani bu yerda yordamchi fe'l well ya'ni subject will not have verb 3. biz will not ni uh, norasmiy yerlarda won't shakliga o'zgartirishimiz mumkin will not won't subject won't have verb 3 object. ha e'tibor bering bu yerda has yo'q ya'ni the present perfect simple zamonida biz I, ia a uchun have verb 3 object ishlatardik he shit uchun esa uh, has verb 3 object ishlatardik bu yerda yo'q has umuman yo'q uni ya'na yozib she, heshit uchun will turganligi sababli u yo'q bo'lib ketadi ya'ni har qanday yordamchi şey fe'ldan keyin fe'l o'zi um, o'z shaklida ya'ni infinitive shaklida kelishi shart subject will have verb three object bo'ldi boshqacha formula yo'q azizlar tushunarlia yordamchi ya'ni kalit so'zlarimiz o'sha o'sha ya'ni perfect zamonlarimizda yordamchi so'zlar barchasiga bir xil ishlatiladi faqat aniqroq ya'ni tomorrowmi yesterdaymi aniqroq aytilsa bo'ldi o'ylaymanki bugungi mavzuimiz ham sizlarga tushunarli bo'ldi tushunmagan yeringiz bo'lsa albatta izohlarda yozib qoldiring azizlar izohlaringizni kutib qolaman va izohlarda o'zingiz mustaqil tuzgan gaplaringizni ham kutib qolaman e, o'tgan darslarda e'tibor berdim hikoyalar ham yozib yuborishibdi good job. albatta xatolar bor kim xato qilmaydi lekin harakat qilish eng muhimi shuning uchun yozmaganlar albatta izohlarda yozamiz gap shaklida yozishingiz mumkin ya'ni bir qancha gaplar yozishingiz mumkin yoki hikoyalar tuzishni yoqtirsangiz hikoyalar ham hikoyachalar ham yozishingiz mumkin azizlar savollaringizni ham izohlarda yozib qoldiring telegramda kuzatib borishni unutmang chunki yaqinda live darslarimiz qachon bo'lishini e'lon qilaman azizlar va o'ylaymanki video yoqdi laykeni bosib bo'ldingiz yoqmagan bo'lsa dislike tugmasini bosing azizlar va do'stlaringizni ham mana shu kanalga taklif qilishni unutmang eslatib o'taman ushbu 10 ta ingliz tilida zamonlar video darsliklar to'plami homiysi akadem nashr nashriyoti ularga kattadan katta rahmat ushbu video darsliklarni suratga olishda montaj qilib sizlarga taqdim qilishda menga yordam berishayotgani uchun katta rahmat va chegirmalar haqida ham unutmang azizlar akademi nashr nashriyotidan kitob xarid qilayotganingizda ze muallima yigirma promokodini aytsangiz ular sizga chegirma qilib berishadi shu bilan bugungi video darslikni yakunlayman videoni oxirgacha ko'rganlarga kattadan katta rahmat keyingi eng oxirgi ya'ni eng oxirgi zamonlarga tegishli oxirgi ah, 10 ah, video darsligimizda ko'rishguncha omon bo'ling gudbay hamma hammaga assalomu alaykum azizlar kanalimga xush kelibsiz bugun biz sizlar bilan ingliz tilida zamonlar mavzusining video darsliklar to'plamining eng oxirgi 10 darsini o'tamiz azizlar agar tayyor bo'lsangiz darsimizni boshlaylik. darsimiz avvalida ushbu video darsliklarimiz to'plami homiysi akadem nashr nashriyotiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman azizlar u yerdan kitob xarid qilayotganingizda the muallima yigirma promokodini aytadigan bo'lsangiz ular sizga chiroyli chegirmalar qilib berishadi azizlar <laughs> bu video darsimiz oxirgi video darslik bo'lganligi uchun ham bugungi mavzuyimiz qiyin bo'lishini taxmin qilayotgan bo'lsangiz kerak albatta biz darslarimizni eng osonidan qiyiniga qarab o'rganib keldik azizlar agar siz oldingi video darsliklarimizni tomosha qilmagan bo'lsangiz va birinchi marta ushbu kanalda bo'lsangiz va ilk bor bu videoni ko'rib turgan bo'lsangiz albatta ingliz tilida zamonlar playlistiga kirib u yerdan birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi beshinchi oltinchi yettinchi va sakkizinchi to'qqizinchi darslarni avval ko'rib keyin mana shu oxirgi darsimizni tomosha qiling azizlar chunki ingliz tilida avval aytganimdek mavzular bir biri bilan uzviy bog'liq va doim nima o'rgansangiz ham osonidan qiyiniga qarab o'rganishingiz lozim azizlar o'ylaymanki avvalgi mavzularimizni yaxshilab mustahkamlab oldingiz shundaymi azizlar bugun biz sizlar bilan naqd uchta zamon o'tamiz va ta'kidlab o'tamanki bular nafaqat struktura ya'ni biz o'sha nomida ten so'zi borligi uchun barchasini zamon deb ketayotgandik to'g'rimi aslida esa ular barchasi struktura bizda atigi uchtagina zamon bor past present and future lekin bugun biz siz bilan azizlar mana shu uchchala zamonni ham o'tamiz ya'ni ular the past perfect continuous tense, the present perfect continuous tense va the future perfect continuous tense. e'tibor bering nomi ham biroz qiyin uzun va yasalish qo'llanilish uh, qoidalari ham biroz chalkashloq. o'shaning uchun diqqatingizni jamlab kerakli qaydlarni yozib mavzuyimizni yaxshilab tushunishga harakat qiling azizlar mavzularimiz osonroq bo'lishi uchun azizlar bugungi darsimizni the present perfect continuous tense zamoni bilan boshlayman nomiga e'tibor bering bunchalar uzun uning nomidagi har bir so'zning ahamiyati muhim azizlar ya'ni the present hozirgi perfect tugallanmagan continuous davomiy zamon demak bu ish harakati davom etayotgan ekan azizlar keling avval the present simple zamonini eslab olaylik the present simple zamoni bu hozirgi zamonda bir nuqtada sodir bo'ladigan yoki takroran takroran sodir bo'ladigan ish harakatlari edi to'g'rimi endi the present continuous tense zamonichi u qanday zamon edi to'ppa to'g'ri the present continuous zamoni bu davomiy zamon ya'ni mana hozir biz suhbatlashar ekanmiz men dars o'tyapman ya'ni gapirayotgan paytimda sodir bo'layotgan ish harakatlari misol uchun i am teaching now bu ish harakati biroz oldin boshlandi va hozir davom etyapti va birozdan so'ng tugaydi ya'ni men teaching qilishim davom etyapti ana endi keling the present perfect simple tense zamonini eslaymiz the present perfect simple tense zamoni esa o'tgan zamonda bajarilgan ish harakatining hozirgi zamondagi natijasi edi va u bir nuqtada sodir bo'lardi azizlar Ani endi esa bugungi zamonimiz the present perfect continuous tense zamoni ya'ni the present hozirgi perfect tugallanmagan continuous davomiy zamoni davom etishi kerak ya'ni xuddi the present perfect simple zamoniga o'xshab bu zamondagi ish harakatlari o'tgan zamonda boshlanadi va hozirgacha davom etadi misol uchun deylik ertalab soat 6 da men dars qilishni masalan deylik ingliz tili bilan shug'ullanishni boshladim va hozir soat 11:00 ya'ni 5 soatdan beri men dars qilyapman buni ingliz tilida masalan deylik butun ertalabdan beri shug'ullanyapman demoqchi bo'lsak i have been studying all morning desak gapimiz to'ppa to'g'ri bo'ladi ya'ni men ertalabdan beri shug'ullanyapman ertalab shug'ullanishni boshladim va bu harakatim hozirgacha davom etmoqda i've been qisqartirib i've been, been yoki to'liq i have been studying all morning Great. I hope you understood the topic. o'ylaymanki mavzu tushunarli bo'ldi to'g'rimi ya'ni eslab qolamiz the present perfect continuous zamoni bu o'tgan zamonda boshlangan ish harakati va u hozirgacha davom etadi hozirgina sizga keltirgan misolimdan esa gap tuzilish strukturasini anglab olgan bo'lsangiz kerak azizlar keling men bir qaytarib o'taman siz esa daftarlaringizga qayd qilasiz Subject ega zamonimiz present perfect bo'lganligi uchun have Continuous bo'lganligi uchun albatta to be, ya'ni to be ning uchinchi shakli been va continuous, ya'ni asosiy fe'limizga tarjima qilinadigan fe'limizga ing qo'shimchasini qo'shamiz i have been studying all morning tushunarli bo'ldimi go javob kalit so'zlarimiz bu yerda asosan ikkita ya'ni for va since the present perfect continuous, the past perfect continuous, the future perfect continuous zamonlarida asosan for va since kalit so'zlari ishlatiladi azizlar bu yerda kalit savol so'z ham bor how long qachondan beri qanchalik uzoq masalan deylik qachondan beri shug'ullanyapsiz deb so'ramoqchi bo'lsam how long have you been learning english deb so'rashim mumkin shunda siz i have been learning english for two years deb javob bersangiz ham bo'laveradi ana endi esa siz izohlarda yozib qoldiring azizlar how long have you been learning english qachondan beri ingliz tilini o'rganyapsiz albatta izohlarda yozib qoldiring azizlar ana endi esa ingliz tili o'rganuvchilari tomonidan xatolarga yo'l qo'yiladigan gaplarni misollarda ko'ramiz azizlar i have waited for half an hour yarim soatdan beri kutyapman e'tibor bering bu yerda ish harakati yarim soat oldin boshlangan va yarim soatdan beri davom etmoqda ya'ni yarim soat oldin boshlandi hozirgacha davom etib kelmoqda demak gapimiz xato tuzilgan qanday to'g'irlash kerak the present perfect continuous tense zamoniga o'zgartirish kerak va bu yerda bizga to be va wer ig yetishmayapti i have been waiting for half an hour desak gapimiz to'ppa to'g'ri tuziladi azizlar ya'ni o'tgan zamonda boshlanib haligacha davom etayotgan ish harakatlariga the present perfect continuous tense zamoni ishlatiladi ana endi esa ikkinchi misolimizga e'tibor qiling va xatoni topishga harakat qiling it has been raining twice this week it has been raining twice this week. bu haftada ikki marta yomg'ir week. bu yerda davomiylik bormi ha ya'ni uh, o'tgan zamonda mana shu hafta davomida yomg'ir yog'ib turgan hatto ikki marta lekin bu ish harakatlari uzilgan ya'ni u yog'ishni boshlab haligacha yog'ib kelayotgani yo'q azizlar bu ish harakati ikki nuqtada sodir bo'lgan ya'ni masalan deylik seshanba kuni va juma kuni yomg'ir yog'gan ish harakati ikki marta takrorlangan va mana shu haftada ikki marta yomg'ir yog'gan bu azizlar davomiylik emas bu natija bu gapimiz ma'no jihatdan va struktura jihatdan the present perfect simple tense zamoniga to'g'ri keladi continuous emas shuning uchun gapimizni tuzatamiz it has rained twice this week. bu haftada 2 marta yomg'ir yogdi o'ylaymanki mavzu tushunarli bo'ldi agar shunday bo'lsa endi biz the past perfect continuous tense zamoniga o'tamiz azizlar the past perfect continuous tense zamoni bu o'z nomi bilan aytib turibdi o'tgan zamon the past perfect simple tense zamonini eslay olasizmi the past perfect simple tense zamoni bu the past simple zamonidan oldin sodir bo'lgan ish harakatlari edi offarin o'tgan galgi darsimizni yaxshi o'zlashtiribsiz azizlar ana endi esa diqqat qiling the past perfect continuous tende zamoni ikki holatda ishlatiladi avvalambor bu o'tgan zamon va bu zamon o'tgan zamonda davom etadi ya'ni o'tgan zamonda bir qandaydir nuqtada boshlanadi va davom etadi qachongacha boshqa bir ish harakati yoki voqea sodir bo'lgunicha asosan the past perfect continuous tense zamonini ya'ni o'tgan zamonda boshlanib davom etib kelayotgan ish harakatini the past simple zamoni bo'ladi misol uchun she had been reading a book For two hours when her mother called for dinner. She had been reading. Yani u okuyorken idi. u bir kızı kitap okuyorken idi. When her mother called for dinner. Oysa çıplıkça çakır günüce. Her mother called for dinner. Oysa çıplıkça çakır günüce. u bir ish bilan mashg'ul edi ya'ni kitob o'qiyotgan edi demak birinchi ish harakati sodir bo'lyapti va davom etyapti the past perfect continuous tense va uni the past simple tense zamoni bo'lyapti azizlar the past perfect continuous tense zamonidagi gap tuzish strukturamiz ham unchalik qiyin emas azizlar faqatgina formulani yaxshilab eslab qolsangiz bo'ldi the present perfect continuous zamonida uh, strukturamiz subject present perfect bo'lganligi uchun have has va continuous bo'lganligi uchun been verb ing edi bu yerda zamonimiz the past perfect continuous tense bo'lganligi uchun biz have has ning o'tgan zamonini olsak bo'ldi azizlar gapimiz osongina tuziladi ya'ni the past perfect continuous tense zamonining strukturasi yozamiz subject had been wer one g objekt tushunarlia e? Offering. bu yerda ham yordamchi so'zlarimiz o'sha o'sha for since havlong bu mavzuimiz tushunarli bo'lsa ana endi the future perfect continuous tense zamoni haqida gaplashamiz the future perfect continuous tenseni biz kelasi zamonda boshqa bir ish harakati yoki voqea sodir bo'lgunicha bajarilguncha sodir bo'ladigan ish harakatlariga bajariladigan ish harakatlariga ishlatamiz azizlar yoki ikkinchi qoidamiz kelasi zamonda aniq bir vaqtgacha bajariladigan ish harakatlariga sodir bo'ladigan ish harakatlariga voqealarga ishlatamiz azizlar mana bu misolga e'tibor qiling we will have been flying to new york for 10 hours by this time tomorrow aniq vaqt berilyapti By this time tomorrow ertaga mana shu paytgacha biz nyu yorkka 10 soatdan beri uchayotgan bo'lamiz the future perfect simple tene zamonini o'tayotganimizda gapimiz ikki qismdan iborat ya'ni ikkita fe'ldan iborat bo'ladigan bo'lsa birinchisi the future perfect simple tense zamonida ishlatilardi strukturasida ikkinchisi esa doim the present simple zamonida ishlatilar edi bu yerda ham xuddi shunday mana bu gapimizga e'tibor qiling the film will have been running for 15 minutes by the time we get there. by the time we get there, the film will have been running for 15 minutes. ya'ni gapni uh, unaqasiga yoki bunaqasiga yozdingizmi farqi yo'q ma'no o'zgarmaydi struktura ham o'zgarmaydi endi tarjimasiga e'tibor beramiz biz u yerga yetib borgunimizcha film 15 daqiqadan beri bo'layotgan bo'ladi ya'ni boshlanganiga o'n besh daqiqa bo'lib bo'lgan bo'ladi biz o'n besh daqiqaga kech qolamiz e'tibor bergan bo'lsangiz bu yerda kalit so'z for for fifteen minutes va mana shu ikkita misolimizdan gap yasash strukturasini tushunib oldingiz to'g'rimi subject zamonimiz future ya'ni kelasi zamon bo'lganligi uchun will yordamchi fe'li will subject will Perfect bo'lganligi uchun have has bu yerda yo'q chunki willdan keyin kelyapti Subject will have continuous bo'lganligi uchun verb 1 ing object ya'ni continuous zamonlarida biz doim to be va ing qo'shimchasini ishlatamiz azizlar demak subject will have been verb ing object tushunarlia bu yerda ham uh, key words clu words ya'ni kalit so'zlarimiz ayni o'sha um, kalit so'zlari How long for since umuman uh, perfect continuous bo'ladigan bo'lsa for va sinse yordamchi kalit so'zlari ishlatiladi azizlar va doimgidek o'quvchilar tomonidan xatoga yo'l qo'yiladigan gaplardan misol keltiraman azizlar he will work here for five years by the end of this month mana shu oy oxiriga kelib u bu yerda besh yildan beri ishlayotgan bo'ladi lekin ingliz tilida bu yozilgan gapimizda ish harakati davom etyaptimi yo'q albatta ish harakati davom etmayapti agar biz buni strukturasini the future perfect continuous tense zamoniga o'zgartiradigan bo'lsak ish harakati albatta davom etadi ya'ni he will have been working here for 5 years by the end of this month. Bu oy oxirida uning bu yerda ishlayotganiga 5 yil bo'ladi mana shunaqa gaplar azizlar o'ylaymanki bugungi 3 ta mavzuimiz sizlarga tushunarli bo'ldi savollaringiz va gaplaringizni izohlarda kutaman azizlar mana shunday qilib biz ingliz tilidagi active voice, ya'ni o'zlik nisbatdagi barcha zamonlarni qolaversa going to strukturasini ham ko'rib chiqdik azizlar ya'ni siz endi ingliz tilida gap tuzish uchun 13 ta uch strukturani bilasiz va o'ylaymanki izohlarda 13 ta gap yozib qoldirasiz har bir strukturaga bittadan misol azizlar men ularni tekshirib qayerda xato qildingiz qaysi mavzuni yaxshi tushundingiz qaysisini unchalik emasligini bilib olaman azizlar har qanday savollaringiz bo'lsa chekinmasdan menga yozing azizlar hali ham kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz hoziroq subscribe tugmasini bosing azizlar va video darsliklarimiz so'ngida ushbu video darsliklarni barchasini tayyorlashda menga yaqindan yordam bergan akadem nashr nashriyotiga o'z minnatdorchiligimni bildiraman azizlar mening obunachilarimga ular chegirmalar e'lon qilishgan xarid vaqtida ze muallima yigirma promokodini aytishni unutmang chegirmadan qolib ketasiz bo'lmasa o'ylaymanki videolarim sizga yordam bermoqda azizlar izohlarda fikrlaringizni talab takliflaringizni kutib qolaman shu bilan ingliz tilida zamonlar mavzusiga bag'ishlangan video darsliklarimiz tugadi keyingi video darsliklar esa jonli efirda bo'ladi azizlar siz bilan jonli efirda ko'rishguncha xayr